Barchaga assalomu alaykum. Demak, bugun sizlar bilan abituriyent 19 kitobini davom ettiramiz. 73-chi darsga yetib keldik sizlar bilan. Demak, kitobimizdagi 59-chi paragraf sodda mushohada mavzusi. O'tgan safar birinchi qismini ko'rgandik, deyarli 30gacha ko'rib qo'ygandik. Bu safar demak, ikkinchi qism. Balki uchinchi qism bo'lishi ham mumkin, chunki misollar soni juda ham ko'p. Xo'p. Davom ettiramiz kelgan joyimizda. 29-chi savolga e'tibor beraylik. 29-da bir guruhdagi o'g'il bolalar soni qizlar sonidan 8 marta ko'p bo'lsa deydi. Bolalar soni qizlar sonidan 8 marta ko'p. Kim tushunmadi? 8 ni bu yoqqa yozish kerakligini. Ha? Hamma tushundimi? Ma'lumot bolalar soni haqida ketyapti. Bolalar sonini boshlashi bilan bolalar barobar deb olish kerak bo'ldi. Tushunali? Qizlardan 8 marta ko'p. Va aytayapti, guruhdagi qizlar va o'g'il bolalarning umumiy soni quyidagilardan qaysi biriga teng bo'la olmaydi deyapti. Ha, demak, variantdan kelib chiqishimiz kerak ekan hozir biz. Ya'ni umuman butun guruhda bolalar va qizlardan tashkil topgan, to'g'ri? Mana bu butun A desam guruhni o'quvchilar faqat bolalar va qizlardan iborat. O'z-o'zidan bolalar o'rniga 8 ta quvnob kelib qo'ysa bo'ladi. Natijada 8 ta qu qo'shilgan qu butun o'quvchilar soni 9 ta nimaga teng? Qizlarga teng. O'z-o'zidan tushunishimiz kerakki, mana bu o'quvchilarni to'liq o'quvchilar soni 9 ga bo'linadigan son bo'lishi kerak. 9 ga karralik. Nimaga? Hozir men aytsam, qizlar nechta teng bo'ladi? Sen aytasiz, hozir qizlar teng bo'ladi. Misol uchun, butun o'quvchilar sonini bo'lamiz nechiga? 9 ga. Variantda o'quvchilar sonini berib qo'yibdi. Masalan, deylik, A kalitda. Misol uchun keltiraman, mana A kalitda 10215 deb, ya'ni katta bir guruh ekan, juda ham demak, maktabi qanaqa, institut bilan qanaqadir joy xullas. O'quvchilar shunaqa yig'ilgan ekan. Endi qaranglar. Mana shu holatda 9 ga bo'linadigan son mana bu a'imiz. A, ya'ni olsam a ga borib qo'ysam o'rniga 9 ga bo'linadigan sonmi? 9 ga bo'linish qoidasi raqamlarni qo'shib chiqish kerakmi? Demak, hozir mana bu son o'quvchilar soni bo'lsa, 9 ga bo'ladigan bo'lsam, nechtadir qiz chiqadi, to'g'rimi o'quvchilar soni? Va qizlar natural sonda bo'lishi kerak. Ha, masalan 250 ta, 300 ta bo'lishi kerak, tushunyapsizmi? Qanaqadir 168 butun 12 yoki 68 yarim bo'la olmaydi, tushunyapsizmi? Bo'ldi. Demak, o'z-o'zidan qaysi variant 9 ga bo'lina olmaydi deb qarasak bo'ldi. Tushundinglar-ya? Demak, o'z-o'zidan D ekan. Ya'ni D variantda turibdi. Qolgan hammasi xullas 9 ga bo'linadi. 7106 deyapti. Bu hech qachon 9 ga bo'linmaydi bu sonimiz. 9 ga bo'linmadi, demak qizlar soni ham natural chiqmaydi, insonlar soni. Tushunarli? Bo'ldi. Savol yo'q? Yaxshi. Keyingi misol 30. O'tizda aytyaptiki. Guli Dilfuzaga aytyapti, Guli Dilfuzaga aytyapti. Pulimdan 5000 so'm olsang, sening puling menikidan 1000 so'm ko'p bo'ladi debdi. Qaytaraman. Guli Dilfuzaga aytyapti. Pulimdan 5000 olsang deyapti. Demak, Guli o'zini puldan beryapti, to'g'rimi? Aytayapti. Demak, Guli deyapti, Guli aytayapti. Pulimdan deyapti, 5000 olsang deyapti. Bu degan Gulini puli 5000 kamayish kerakmi shunda hozir? Demak, 50000 puli bo'lsa, 5000 olsa 45000 qoladi masalan demoqchi. Tushunyapsizmi? Savol, bundan 5000 olinsa, Dilfuzaga 5000 qo'shiladimi shunda o'sha pul? Ha, bundan chiqib ketayotgan pul Dilfuzaning cho'ntagiga tushadi, hozir bor. Bu degani, Dilfuzaning puliga alohida 5000 qo'shib qo'yamiz. Nega qo'shyapsan? Bundan ayrilyapti-ku degani emas. Ayrilgan pul va buni hisobiga qo'shiladi o'sha pul. Tushunarli? Shundan keyin deyapti, 1000 so'm ko'p bo'ladi deyapti. Pulimdan 5000 so'm olsang, sani puling deyapti. Sani puling, mana bu haqida gap ketyapti. Sani puling, Dilfuzaning puli. Sani puling. Manikidan 1000 so'm ko'p bo'ladi deyapti. Bu degani bu tarafga plus 1000 so'm qo'shishimiz kerak. Nima yozish tushuntiraman, qaranglar. Mana bu taraf Gulining puli. Bu Dilfuzmidi? Dilfuzaning puli. Diqqat qilinglar, gapni o'rtasiga yetib olibdi. Sani puling deyapti. Ma'lumot u haqida ketyapti. Sani puling deyapti. Manikidan, mana bu pulimdan 1000 so'mga ko'payadi. Tushundinglarmi? Yetib bordimi? Ya'ni sani puling degani bu tarafda aytyapti. Mana bu haqida ma'lumot ketyapti, barobar qo'yib olyapmiz. Tushunarli? 1000 so'm qo'shib qo'yapmiz. Gapni davomini o'qiymiz. Endi Dilfuz aytyapti Guliga. Sen pul, sen mening pulimdan 2000 so'm olsang, sen degani ya'ni Dilfuz o'zidan pul beryapti shunda, to'g'rimi? Dilfuz aytyapti. O'zidan 2000 pul olsa chiqib ketsa cho'ntagidan deyapti. Ya'ni unga borib qo'shiladi Guliga endi. Aniq 2000 qo'shilishi aniq endi.
sen benim pulumdan 2000 so'm olsang, pulim deyapti. Senikidan, senikini yarmini, yarmidan 1000 so'm ko'p bo'ladi. Pulim deyapti. Mana buni pulim shunda hozir. Pulim deyapti. Mana mana bu pulingdan, pulingni yarmidan deyapti. Bu degani 2 ga bo'lishimiz kerakmi? 1000 so'm ko'p bo'ladi. Plus 1000 so'm zo'r tegnaman, ishonasizmi? Vabshe aylantirib olib turing. Dilafrizni puli qancha deyapti? Hop, dilafrizni puli qancha? Keling, birinchi tenglama sal ixchamroq to'g'rilab olaylik. Bunday qilamiz. Guli joyida qolsin. Dilafrizni bu yoqqa o'taylik. Mana bu joyda minus 4000 bo'ladimi? 10 ga o'tsa plus bo'lib. Tushundinglarmi? Bo'ldi? Ikkitadan beraman. Tashlab yubormoqchiman, tinchgina tushundinglarmi? Ikkita dilafruz. Minus 4000 barobar guli plus 2000 plus 2000. Sistemasini chiroyli qilib to'g'rilab yozamiz, qarang. Guli minus dilafruz teng 9000 turursin joyida. Xo'p, gulini bu yoqqa olib o'tdim minus qilib. Gulini ishorasi minus bo'lami shuni bu yoqda? Mayli, olib o'tamiz mana. Minus guli, bunisi plus 2 ta demi, qaranglar. Xo'p, bu pullar jami 4000 8000 bo'yapti. Sistemani qo'shib yorsam guli qisqarib ketadimi, plus minus ishorasi? Nechta deb qoladi? Bitta deb qoladi, qo'shsam kattasi ishorasi qo'yiladi. Teng nechiga? 17000 puli bor ekan dilafruz. Gulida qancha pul bor shunda hozir? Bu yoqqa olib kelib qo'yamiz, qani topib beringchi. Ya mayli, o'zi gulini topib ko'rich, 17 ni olib kelib qo'ysam bu yoqqa. Plus o'tadimi, bu yoqqa 36 bo'lib. Gulida 36000 pul bo'lgan ekan. Tekshirib ko'ramiz o'zimiz uchun. Guli boya aytayotgandi 5000 pulim olsa endi yotgan. Qancha pul qoladi buni? 31 mingmi? 26. Yo'q-ku? Ha, uzr, 26. Guli aytayaptiki, mana pulimdan 5000 olsa endi yotgandi boya. Qancha pul qoladi buni? 21 ming. Buninga 5000 qo'shilsa-chi? 22 mingmi? 1000 so'm oshib qoladi puling deyapti. Haqiqatan 1000 so'm ortiqcha pul bo'ldi, qaranglar, orasidagi farq. Tushundinglar? Endi dilafruz aytayotgan, mana pulimdan 2000 olsa endi deyapti. Bu 2000 olsa qancha qoladi bunda? 15. Bunga 2000 bor qo'shilsa 28 mi? Pulingning yarmini deyapti. 14 ming. Dan 1000 so'm ko'p bo'ladi. Haqiqatan shunaqa bo'yapti. Shunaqa ma'noda endi. Tushundinglarmi sal bo'lsa ham? Rozi bo'lasizlar, shunaqa shartlar. Faqat shuchi to'g'risini aytaman. So'zni o'qigan payt tenglamani qoyilatib qo'ysanglar bo'ldi. Shu tenglamada hamma gap. Tenglama mana shuni hozir aytsam sizlarga. Shuni ishlab beringlar bolalar desam, bemalol menga o'xshab sizlar ham yig'olasiz shu narsani. Shuni tuzish muammo xolos. Shartni o'qib, nima haqida ma'lumot ketsa, o'shani shartda yozib barobar qo'yishni o'rganinglar har doim. Tushundinglar? Keyingi misol. Demak, ota-bola masalalarini ko'rmaymiz, chunki bundan oldingi qismda ko'rganmiz sizlar bilan. 32-dars. 32-chi, demak, misol. Matematika xonasida o'quvchilar partalarga ikkitadan o'tirishdi. 7 ta o'quvchi joyisiz qolib ketib qoldi. 3 tadan o'tirsa, 2 ta parta bo'sh qolib ketar ekan. Agar o'quvchilar partaga 4 tadan o'tirsa, yana nechta o'quvchiga joy yetarli bo'ladi? Zo'r. Tushundinglarmi shartni? Guruh mana qaranglar, mana partalar tayyor bizda. Aytayapman-da, xo'jayinlar, yani kelib o'tirsanglar deyapman, o'quvchilar joylashsin deyapman. 2-2 ta o'tirsanglar, 7 kishi tikka qolib ketar ekan, joy qolmay qolar ekan ularga, 7 kishiga. Yo'q, bo'lmadi deyapman. Ko'p 3 kishi bo'lib tura qolinglar deyapman sizlarga. Sig'may qo'yapsizlar-ku deyapman-da, 3-3 ta o'tiraveringlar. 2 ta parta bo'sh qolib ketdi. Tushundinglar ma'lumotni? Endi qaranglar. Endi 4 tadan o'tirsa, o'tkazib qo'ysam sizlarni. Yana necha kishiga joy yetarli bo'lib qoladi? Ya'ni yana necha kishi sig'dirish mumkin xonaga yana qo'shimcha? 4 tadan o'tkazib qo'ysam. Ma'nosini tushundinglarmi? Bo'ldi. Endi bunga tenglama chizish kerak. 32-chi misol. Qaranglar. Deylik, partalar soni o'zgarmayapti, sezyapsizlarmi? Bu degan partalar soni o'zgarmasa, nima qilamiz? Umumiy hisobda A ta parta bor desam. Ha, nechtadir? Ya'ni o'sha parta, demak, u xonada, demak, bunday qilaman. Nechtadan o'tiryapmiz biz hozir? Boshida 2 tadanmidi? Mana partalar soniga 2 tadan o'tkazyapman o'quvchilar. Deylik, xonada o'z partalar soni ko'p. Lekin 2 tadan o'tkazdik. Ya'ni 2 tadan o'tkazgandik. Masalan, deylik, tushuntirish uchun aytaman, qaranglar. Yana plus 7 kishi 7 sig'may qolyaptimi? Ya'ni mana bu o'quvchilar jami, qaranglar. Bunday qilib tushuntira qolaylik, tushunarli bo'lish uchun. Mana partalar bordi.
juda ko'p partalar bor. Mana hammasi partalar qaranglar. Boshda 2 tikda o'tkazib qo'ydik. Mana o'z shunaqa ketdi oxirgacha. Tushunyapsizmi? O'tkazib qo'yadik. Nechi kishi yetmay qoldi? Plus 7 kishi ya'ni. Ya'ni 7 kishiga joy yetmay qoldi. Ya'ni plus yana 7 kishilik joy qilishlik kerak yana deyapman men ularga. O'shanda xonaga o'quvchilar sig'adi deyapman. Mana bu xonani sig'imi deylik misol uchun. Demek xonada 2tadan partaga o'tirsa, mana n partalar soni 2 tikda o'tirsa o'sha partalarga yana plus 7 kishi sig'may qoyapti. Ya'ni plus 7 kishiga joy kerak unga xonaga sig'dirish uchun, tushunyapsizlar? Xo'p. Yana o'sha xonamiz. Endi 3 ta o'tkazyaptimi? 3tadan yana o'sha partalar soni 3 ta o'tkazib qo'yishdi. O'tkazib qo'yishdi. 2ta parta ortib qoldi. Sizlarga savol. 2ta parta ortib qoldi. Partalar soni n edi. Endi bu yoqqa n minus 2 qo'yamizmi, demaymizmi, bunday qilamiz. Deylik 2ta mana qara bitta partaga 3 kishi o'tiryapti shunda to'g'rimi? Savol 2ta parta ortib qolsa nechi kishilik shunda o'sha parta? Nechi kishilik? Tushundinglar gapni eshitdinglar. Bitta partaga 3 kishi 3 kishi o'tiribsizlar-da. Hamma joylashib bo'ldi. Qarasam 2ta parta bo'sh qolib ketdi. Savol shu 2ta partaga nechi kishi ketardi agar o'tkizsam yana o'quvchilar? Shu 6 kishi. Tushunyapsizlarmi endi? Demak minus 6 kişi ortiqcha, ya'ni oboy ortib qolganda o'quvchilarimiz plus. To'g'rimi? Endi yana 6 kişi yetmayapti to'ldirib borishim uchun xonani. Yetib bordi meni gapim. Boya sig'mayotgan, ya'ni plus 7 kishilik joy qildim men bularga. Endi bu safar parta ortib qoldi degani o'quvchi yetmayapti degandek gapdi. Partani to'ldirishimiz uchun, to'g'rimi? Bu degani yana minus 6 kişi yetmayapti bizga hozir. Tushundinglar? Xo'p. Biz endi 4 kishi mayli endi bu sistema ishlaydi birinchi sinabini. Sistemani ayirib ora qolaman tinchgina boshlanishiga. Ali yo'qolib ketadimi? 0 teng bu yoqda minus n qo'shsam plus 13 bo'lar ekan. Endi bu yoqqa bota qolay. N teng nimaga? 13 ta parta bo'lgan ekanda. 13 ta parta bo'lgan ekan. 13 ta parta bo'lsa, har bir partaga 4tadan 12 kishi deyapdan endi. Shunaqami? O'quvchilar soni topib ko'ring, to'xtab turing. Bu yoqqa olib chiqing. Olib chiqib qo'ysak agar. A teng 26 plus 7 nechi kishilik ekan o'quvchi o'zi? 33 ta o'quvchi bo'lgan ekanda. To'g'rimi? 33 ta o'quvchi kirib keladi, tasavvur qilinglar xonaga. Partam 13 ta. Kel, 2 tikda o'tiramiz deyapti o'quvchilarga. 2 tikda o'tirsa 26 kishi o'tiradimi shunda? 7 kishi ortib qoladi. Tushundinglar, haqiqatdan ham. Endi 33 ta bola endi xuddi o'sha 33 kishi turibdi, endi 3 tikda o'tirasa deyapman. 3 tikda o'tirsa 13 ta partaga 39 kishi ketishi kerak edi. Boya aytdim 6 kishi yetmay qo'yapti o'quvchilarimizga dedim. Mana men 6 ta olmoq qo'yib aytmayapmiz. Xo'p. Demak, xuddi shu o'quvchi 33 tani endi 4 dan joylashish kerak bo'ladi. 33 ta, demak mana bu joy partalar soni nechta? 13 ta. Nechtadan o'tiryapmiz? 13 ta partaga 4 dan o'tirsa 52 kishi ketadi bizga hozir. O'z nechi kishi bizada? 33 ayiramiz. Chiqqan javob nechi qoladi? 19 mi? Shunaqa 9 19 19 ta joy nima qilyapti? Bo'sh qoyapti. Ya'ni yana 19 kishi sig'dirish mumkin xonaga degan. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni o'z 4 ta 4 ta o'tkazib qo'ysam mana endi 52 kishi sig'ishi mumkin shu partalarga hammasi bo'lib, lekin asl nechi kishi bor bizada? Demak, nechta ortiqcha joyimiz bor? 19 ta. Tushundinglarmi? Hop, keyingisi. 33. Tayoq 24 ta teng bo'lakka bo'lindi. Tayoq bor ekan. 24 ta bo'lakka bo'lindi. Mana qarang. 24 ta deyishdan tilib narsa aytib olay. Tayoq, tayoq. 3 ta teng bo'lakka bo'linsam qaranglar. Mana birinchi harakatim, mana ikkinchi harakat. Nechta harakat 3 ta bo'lakka bo'ldi? Tushundinglar gapimni? 3 ta bo'lakka bo'lish uchun uni 2 marta harakat qilib bo'laman. Ma'qulmi? Yetib bordimmi demoqchi bo'lgan? 5 ta bo'lakka bo'lish uchun 4 ta harakat. Ha, bu degani men kalitni o'zimcha yasab oldim-da, hali ko'proq ko'raman endi qaranglar. 24 ta teng bo'lak degan, demak nechta harakat qilganman? 23 ta. Bo'ldi, o'zimcha bilaman. Mana shu bo'laklar mayda-mayda bo'laklar bo'lganmi? Jami 24 ta bo'lgani bilan, lekin asli 23 tasini olamiz biz. Bo'lak harakat qilganmiz, shundaylar. Keyingisi. Agar shu tayoq 30 ta teng bo'laklarga bo'lingan, 30 ta teng bo'lakka bo'linganda, bo'laklar 6 sm qisqaroq bo'lardi, debdi.
Ha. Bu ne kadar yaptı ya? Kaleli. 30 teng bo'lakka bo'lingende bo'laklar 6 santimetre kıskara bo'lardı. Tayoqning uzunligi qancha? Zo'r. Bunday qilamiz. Hop, tayoq uzunligini L desek bo'ladi. Uzunligini L. Ha? Mana shu uzunlikni 24 ta bo'lakka bo'laman va har bitta bo'lagim o'lchami qanaqadir N santimetrdan. Tasavvur qilamiz, 24 ta bo'lagim har bir bo'laklarim deylik 2 santimetrdan misol uchun. Misol uchun keltiray, 10 santimetrdan. 10 da. Bu degani 240 santimetrli tayoq bo'lganmi, 204 metrli tayoq bo'lganmi? Tushundinglar? Bo'laklarni santimetrlar qo'shib ko'paytirib qo'shib chiqsak, haligi uzunligini berish kerak. Tushundinglar? Endi xuddi shu tayoq yana o'zgarmaydi. Yana o'sha L. Ana endi 30 ta bo'lakka bo'lishibdi. 30 ta bo'lakni ham o'lchamlari endi sal ingichkaroq bo'ladi sal, chunki boy tayoqni 24 tagi bo'lgan bo'lsam, endi shuni 30 tagi bo'lib beryapti. 30 tagi bo'lsam, o'lcham biroz qisqaradimi? Chunki sonni ko'payapti. To'g'rimi? Shuni hisobiga aytayapti. 30 ta teng bo'lakka bo'linganda bo'laklar 6 santimetr qisqaroq. Boya santimetr n santimetr, to'g'rimi? 30 santimetrimiz bo'lsa, mana bu n dan qancha qisqaroq? Tushundinglarmi shu joyiga? Aniq. Tushundingizmi? Xo'p. Savol beryapti. Tayoqning uzunligi necha santimetr? L so'rayapti. Keling, hozirdan L ni ayirib turaylik hozircha. Mana ikkita L tenglashtiryapman. Ochib chiqaman. 30 ta n minus 180 barobar buni L 24 L ni bir xil tenglashtiryapmiz. Olib o'tdim. 6 ta qoladi. 180 bu yoqqa olib o'tdim. N teng 30 santimetrdan ekan yoki 30 metrdan bilmadim. 30 o'lcham 30 bo'lgan ekan. 30 santimetr bo'lgan ekan. Bu yoqqa olib chiqib qo'yadigan bo'lsak agar L teng 24 kari 3 72 mi? 720 santimetr ekan. Tushundinglar? 72 metrda so'rayapti. 72 metr bo'ladi, tushunarli. Tushundinglarmi, aniq savol yo'qmi? Keyingi misol. 34. A yil oldin Nargis X yoshda edi. X yoshda bo'lsa deyapti. B yildan keyin necha yoshda bo'ladi? Xo'p. A yil oldin. Qaranglar, Nargizning yoshi qancha? Nargiz deymiz. A yil oldin. Demak, oldin desa yil oxiga qaytyapti, ayiramiz, kelishdiki? U x yoshda bo'lgan ekan. Qaytaraman. Nargiz A yil oldin x yoshda edi. Ha? Deylik, Nargiz yoshi misol uchun 30 yoshda bo'lsa, 5 yil oldin desa, demak 5 yil ayirish kerakmi undan? 25 yoshda bo'lgan deyapti. Tushunyapsizlarmi? Masalan, x yoshda bo'lgan. Savolni qarang. B yildan keyin necha yoshda bo'ladi? Yana hozirgi Nargizni hisobga olamiz, qaraylik. Nargiz plus B yoshdan keyin, B yildan keyin deyapti. Plus B necha yoshda bo'ladi deyaptim? Savol. Mana bu joyda Nargiz topaylik deb yoqib o'tdim. Nargiz nimaga teng shunda? A plus X kam? So'ragan savolga olib kelib qo'yamiz. A plus X plus B bo'ladi mana bu joy. Bu degani A plus B plus X ko'rinishida javob bo'lib qoladi shunda. To'g'rilab yozib qo'ysam. Unda javob bering. Qaranglar, shubha qilsanglar qilayotgan ishinglardan son tanlanglar. Bo'ptimi? Masalan, Nargizga desam 30 yoshda tanlab turaylik mayli. 30 nga 30 tanladim. A yil oldim deganiga asliga misol 5 yil tanladim. X nechchi bo'ladi shunda? 25 bo'lishi aniqmi? Kelib B ga ham son tanlaymiz. B ga misol uchun 3 yil deymiz. Misol uchun maylimi B ga? Bo'ldi. Ma'lumotni qaranglar. Nargiz 5 yil oldin 25 yoshda bo'lgan deyapti hozir. Ma'qulmi? Aytayapti. Nargiz 1 yildan keyin, necha yildan keyin? 3 yil necha yosh bo'ladi? Necha yosh bo'ladi? Demak, javob necha yosh chiqishi kerak hozir? Variantlarga borasizlar. Haligi x, a, b lar joylariga haligi mana misollar qo'yib chiqasizlar. 33 berish kerak. Masalan, biz javob D'da turibdi degan. Mana bu javobiga. A ga 5 ni qo'yasan, x ga 25 ni qo'sh. Endi nechchi bo'ladi? 30, b ni qo'shsang 30. 3 boshqa variant. Masalan, shunchaki deylik A javobni qarayman. A javobda x plus A minus B turibdi. X nechiga teng? 25. Plus A nimaga teng? B chi? Hisoblasam 30 27 yosh bo'lib qoladi. Bizga necha yosh kerak edi? 33 yosh. Mana shunaqa qorsanglar ham bo'ladi, qiynalsanglar, tushundinglar? Xo'p, keyingi misol.
Durdona 2 yil oldin, shoira 2 yil keyin to'g'ri. Bunaqa savollarni ko'rayotganda anaqada ham. Xo'p, keyingisi 36. 3 o'quvchining o'rtacha balli. Xo'p, 3 ta o'quvchi bor ekan. O'rtacha balli 72.6 ekan. Demak, yozamiz. Mana bu holatda. Xo'p. Demak, 30 6-chi misol. Uç okuyucunun ortaça bağlı deyip. Uç okuyucunun demek A plus B plus C. Üçte okuyucunun ortaçası deyip. Üçge bölüp koyuş gireyim. Ne çiğken bağlı? 72 6 iken. Hop. Başka iki okuyucunun ortaça bağlı. Başka deyip deyip. Demek D plus Y deseyip oladım. Başka iki tersin. Ne çiğken yiyken? 76'yı bırakın. Savallı. Bu beşte okuyucunun ortaça bağlı ne çiğde yaptı? 5 çarasını soruyor. 5 çarası değil yani. 5 çarasını koşup 5'yi buluş girin. A plus B plus C plus D plus Y'ni. Neçiyi buluş girin? 5. 5'yi var o var. Bana bu A bilsin topuş değil acaba oraya. Proposta kısa A plus B plus C koyalım. Doğru mu? Yok zaman kareyle. 72 6 kopyayken 3 bana bunu oranı 2 yıldır proposta. Çünkü değil mi? Bana bu D plus Y'ni getirin. İçse bana bunu kopyaydırsak hep çıkar. Doğru mu? Plus bana. D plus Y'ye 76'yı 1, kopya 2. Bunun yanı neçi? 5 durdu. Kim çünmeye kal? Maşık kalıp eğer. Çün değil mi? Anarkam çün değil mi? Hop. Şimdi kopya edersiz de ben. 72'yi 6 kopya gelmiş. Neçi bu yaptı? Plus. Bu nesi? Birisi 34, birisi 35 yük kim? 76'yı 1, kopya 2. 152 2 taksim 5 koşsam değil mi? Bunun ikisini bir dakika versem 218 218'ye 2'ni versem 220 370 mi yaptım? 370 bölünge 5 70 torakken 5 kişinin ortaça bağlı. Şunu değil ya. Yani bir aksap kitapta az yine. Saval var mı yok mu? Şunu yapsın lan. Yakışı az olamaz. 38'ni savolga e'tibor berasizlar. 38'da 2 shamdan uzuni 12 soatda, qisqasi 15 soatda yonib bo'lar ekan. 2 ta sham bor ekan. Uzunrog'i va qisqarog'i bor ekan. Demak, keldi buni 39 savolga. Hop, 15 soatda yonib bo'ladi. Bu shamlar bir vaqtda yoqilgach, 5 soatdan so'ng ularning uzunliklari teng bo'lib qolar ekan. Şamlarning yonmasdan oldingi uzunliklar nisbatini toping. Dastlabki uzunliklar bir-biriga bo'lsa necha chiqadi deb. 2 shamdan uzun 12 soatda yonar ekan. Bunday qilaylik. Sham uzunligini endi yo'lga o'xshataman. Shu sham uzunligi bor-ku. S1 desam bo'ladimi? Ya'ni bitta S1 uzunlikda qanchadir tezlikda yonib bo'ladi-da. To'g'rimi? Qancha vaqtda? 12 soatda qanaqadir V1 tezlik bilan desam bo'ladimi? Haligi shamni uzunligini yo'lini 12 soatda yonib bitiradi-da, o'zi yonib qanchadir tezlikda yonib bo'ladi, to'g'rimi? Shunaqa desak bo'ladi. Ikkinchi shamning uzunligini S2 deymiz. U 15 soatda qanaqadir V2 tezlik bilan yonib bo'ladi. Tushundinglar gapni? Endi qaranglar. Ikkalasi ham 5 soat o'tgandan keyin uzunligi teng bo'lib qolar ekan. Uzunligi teng degani qaranglar. Savol, mana bu 5 soatda qancha yo'l yuradi o'zi desa qaranglar, 5 soatda 5 soatda V1 tezlik bilan harakatlanadimi? Yo'li, bosib o'tgan yo'li. Qarang, qaytaraman. 5 soatda bosib o'tgan yo'li mana buncha bo'ladi. Buni 5 soatda bosib o'tgan yo'li 5 ko'paygan V2 tezlik bilan harakat qiladi, to'g'rimi? Mana shu yo'llarni qaranglar. O'z uzunligi qancha? 12 ta V1 yo'limdan ayiraman 5 soatlik yo'limni. 15 ta V2 yo'limdan ayiraman 5 soatlik yo'limni. Shunda ikkalasi nima bir-biriga teng bo'lar ekan? Tushundinglarmi? Chunki qanchadir sham bor edi. Mana qanchadir sham bor edi. 5 soat vaqt sekin yonib tugadi, mana bu joyga qoladim, qaranglar. Bu degani jami 12 ta V1 lik yo'limdan ayirib tashlayman, mana bu hozir 5 soatlik yo'lim, tushunyapsizlarmi? Ikkinchi sham bor. U ham 5 soatda yonib. Mana qancha keldi-da? Bu degani yonib bo'lgani qiziq emas-da, qolgan shamlar teng bo'lishi kerak, to'g'rimi? Qolgani qayerdan biriladi? Jami uzunlikdan, ya'ni jami
Uzunlik nima getiring? 15 ta V2'den ayran 5 soatli V2'ni tushunyapsizlar? 12 ta V1li yo'ldan uzunligidan ayiryapmiz 5 soatni bosib o'tgan V1ni. Mana bu joy qolib ketadi. Shunaqa narsani tenglashtiryapmiz. Tushundingizmi jarayon? Xo'p, bir tomonga yig'amiz hozirgi hisob kitob qilib 7 ta V1 teng 10 ta V2. Bizga savol bergan. Dastlabki uzunliklar nisbat. Dastlabki uzunligi S1 bo'lganmi? Keyingi uzunlik nima bo'lgan? S2 bo'lganmi? S1 degani nima degani? S1 degani 12 ta V1 degani. S2 nima degani? 15 ta V2. Bu degani masalan deylik. 12 taqsim 15 ko'paygan. V1 taqsim V2 deb yozsam bo'ladimi menim? Bizaga V1 bo'lib V2 kerak. V2ni bu yoqqa tushiramiz tagiga. V1 taqsim V2 bo'ladi. 10 taqsim 7 ni pastga tushiraman. Tushunarlimi? Kasr yasab oldik-da. O'rni yopib joylashtiramiz bu yoqqa. Natijada 12 taqsim 15 ko'paygan 10 taqsim 7. 5 ga qisqartirdim 2 3. 3 ga bo'ldim. Tepa 4. 8 taqsim 7 nisbatiga. Tushundinglar? Kimdir mana ajratish fikr kelmasa, tepadan V1 topib olsin bu yoqqa olib kel, bo'lvar. Ha? Olib kelib turib, V1 ga olib kelib qo'ysa V2 ni qisqarib ketadi. Shuna qilsanglar ham bo'ladi. Tushunarli? Yozmaymi hozir gapim? Tushundinglarmi? Qaysi birdir V ni topib turib, o'rni yopib kelib qo'ysanglar chiqadi demoqchiman. Xo'p, keyingi misol. 39. Ko'p qavatli uyning 4-chi qavatigacha bo'lgan masofa 12 metr. Shu uyning 12-chi qavatigacha bo'lgan masofa necha metr? To'plamda zinapoya degan savollar bo'lardi. To'plamiz esingizdan necha marta uzun degan savollar. Savol 4-chi qavatga chiqishimiz uchun necha qavatli yo'l bosib o'tiladi? Ha, chunki 3 qavatdan keyin 4-chi qavat keladi-da. Biz 4-chi qavatni qo'pol qotganda tomiga chiqmaymiz hech qachon. 4-chi qavatni polida yuramiz. Polida yurgan odamni tagida 3 ta qavat bor-da. To'g'rimi 4-chi qavatda yurgan odam? Ha, shu joyni hisobga olish. Demak, 12 metr bo'lgan bo'lsa agar, 12 metr. Bu degani 3 qavat nechiga to'g'ri kelyapti? 12 metrga to'g'ri kelyapti. Ma'qulmi? Tushunyapsizlar? Bu degani har qavat necha metr to'g'ri keladi? 4 metrga bo'ldi. Bir qavatimiz 4 metrga, chunki 12 metrni 3 ta qavatga bo'lib olsam, har qavatim 4 metrdan, tushundinglar? Unda savol beryapti. 12-chi qavatgacha bo'lgan masofa. Bu degani necha qavat yurish kerak aslida? 11 qavat. 11 kere to'g'ri nechchi bo'ladi? 44mi? Bo'ldi. Unda joyi ham bor. Ha? Shu uyda yo, shu uyning 12-chi, ya'ni shu uy degan 4-chi qavatda turibmas, ya'ni shu domni nazarda tutyapti bo'ldi. Demak, 11-chi qavatgacha hisob qilishimiz kerak emasmi biz? 11-chi qavat deb turib. Necha metr desak ham proporsiya qilsang ham bo'ladi, xohlasang. Bitta narsa chiqadi. Proporsiya qilsam 3x 11 kere 12. Bir chiziqdagilar qisqarsa agar 4 chiqadi, x teng 44 metr bo'ladi. Lekin boya aytganimizdek, mana bundan 12 metr bo'lsa bitta qavatim 4 metrdan ekan. 11 qavatim 44 metr deb hisoblab qo'ysanglar ham bo'ladi. Faqat qaranglar, 4 qavat desanglarga mana buni 3 metr chiqib qoladi agar bu. 12-chi qavat so'rayapti kitobimda deb turib, 12 ko'paytirsa necha chiqadi? 48 chiqib qoladi. 36mi? 36 chiqadi. 36 degan javob ham bor variantda. Tushundinglarmi boya gapimni? Xulosa, aytilgan qavatdan bir qavat kamroq olasizlar. 3 qavat bo'ladi. Aytilgan savol 12-chi qavatni bitta kam oldim, 11-chi qavat bo'ldi. Tushundinglar? Bo'ldi. Xo'p, keyingi savollarimiz ota bola yoshdagi qaytmayapmiz umuman. 41-chi savol. 41-chi savolimizda 20 metr balandlikdan tashlangan koptok har safar avvalgi balandligidan 0.8 qismni tashkil etadi. 0.8 qismi degani nima degani? O'sha qismni ko'paytirib qo'yish kerak, to'g'rimi? 20 kere 0.8 16 metrga ko'tariladi demoqchi masalan-da. Bo'ldi. Xullas shunaqa ekan. Koptok yerga 3-chi urilishidan so'ng, ya'ni 3-chi martadan keyin qanday balandlik ko'tariladi deb. Menimcha oddiyroq ekan bu savol. Qaranglar. Mana koptok qanaqada balandlikda turibdi? Necha metr turibdi? Ketdi. Koptok pastga tashaldi. Hali urilgani yo'q. Pastga qarab tushdi, mana urilib ko'tarildi. Mana tepaga istirilgan qaraymiz. Mana shu joyda qanaqa topiladi? 20 ko'paygan 0.8. Tushundinglarmi? Bu birinchi sakrash. Yana pastga tushdi, yana ko'tarilish bor. Ikkinchi sakrash boshlayapmiz. Mana bu ko'tarilgan balandligimiz 20 kere 0.8 ko'paygan yangi 0.8 bo'ladimi? Yangi qismi.
Doğru mu? Bu neçinci sakraşı? İkinci. Üçüncüsü de kuduşu. Kuduşu çıkan cevabını 20 kopya egen 0.8 kopya egen 0.8 iki tane giydi. Kopya egen 0.8. Kulosa her sakraşı 3 var sakraşı 3'te 0.8 kopya etirledi 20 metrege. 5'te sakraş bölse 0.8'den 5'te bölgede. Çün değil ya. Bu da kısabla koyalım. Demek 20 kere 0.8 nin kubut dursan bölgede mi? Bölgede. Kısabla koş gireyim bunlar sana. Demek 20 0.8 diyen 4 taksın 5 diyen doğru mu? 4 taksın 5 diyen nasıl bölgede? Kubu mu? 20 kopya egen 16 kvadrat nasıl? 60 4 taksın 120 5 2 kere 5 gibi bölünedi. 5 gibi bölsem 4, 5 kere bölsem 25. Hop. Ne içi böyle şunda tepe tarafımız? 100 240, 256 taksım 25. Toriye kopyatır var okali. Ne içi böyle? 1020, 4 taksım 100 mü? 10'u 20 tora gel. Şuna kaç cevabım? Hulas bana bunu 12 asırı otkes için toriye kopyatır, toriye böyle var. Kimdir halası? Adı hesap kitabı bulsun. 10 butun 20 metr degan javob chiqarkan. Demek 10 butun 10 metr 24 santimetrga ko'tarilar ekan. Tushundinglar? Bo'ldi. Keyingi misolimizda 42-savol. Bunyodkor va paxtakor klublarining 11 tadan o'yinchilari va 3 ta hakam maydonga tushgach, har bir klub o'yinchisi raqib o'yinchilari hamda hakamlar bilan qo'l berib so'rashadilar. Agar o'yinchilar o'z klubi a'zosi bilan qo'l berib ko'rishmagan hamda hakamlar ham o'zaro so'rashmagan bo'lsalar, jami so'rashlar soni nechtaga teng? Zo'r. Nima qilamiz? Bu tarafta paxtakor, bu tarafta bunyodkor o'yinchilar, mana bu o'rtada hakamlar. Tushundingizmi? 3 ta hakam. Ma'qulmi? Shunaqa turadi-ku, futbol ko'rgansizlar menimcha, bolalar yaxshi biladi bu narsani. Ya'ni bu yoqda bir tomon komanda turadi, o'rtada hakamlar joylashgan bo'lib, bu yoqda ikkinchi komanda turadi. Va ko'rgan bo'lsangiz, aytayapti, o'yinchilar bir-birini so'rashmaydi, deydi. O'zinikilar o'zini. Masalan, biz bitta jamoada o'ynasak, biz bir-birimizni ko'rishmaymiz. Biz boshqa jamoa bilan ko'rishamiz, sherigimiz bilan. Birinchi o'yinchi keldi-da, ketdi hakamini so'rashadi, qaranglar. 1, 2, 3 ta hakammi? Ya'ni nechta o'yinchi bor bu yoqda? Demek bitti oyuncu, birinci pahtı kordu, birinci oyuncusu ne çiştiğini soru şey yaptı? Çün değil mi yok? 11'de, 11'de rakip cama oyuncusu bilen ve 3'de hakem bilen, çün değil mi? Cama 14 kişi kol verir, sonra şöyle gitti. Birinci oyuncu gitti. Arkadan ikincisi ki yaptı. İkincisi hem kod çiş tekrar okuladım yani başka tıra. Çünkü soru şey mi yok? Doğru mu? İkincisi hem 14 kişi, üçüncüsü için. Uyum. Bu da yani 10 bitti oyuncu, 14 kişi bile soruşsa. Yani bu da yani 14 kere ne içi bile? Çünkü değil mi yok? Yani 11 kere 14, 14 farkı yok. Hamış yeti bağırdı, hemen arasında şunu. Yani çünkü değil mi? Demek bu da toluk bağırıp buluştu hamalar. Soruşu buluştu. Tü gel. Bu da soruşu soruşu bir kaka, bir kutu geçiştim kadar soruşu buluk hamas. Bir kutu. Yani bu oyuncu ile yok bu taraf. Komadı çıkın. Yani bu 10 bitti oyuncu hakemine soruşu gerek. Çünkü hakemler hep soruşmaydı bile bile. Ula hareket kalır bir yaka gelişki. Doğru mu? Gittik. Bir yandan bu taraf Bunyodkor birinci oyuncusu geldi. Ne çizdi kimle soruşadı? Üçte hakemle soruşadı. İkinci oyuncu ya. Üç kişiyle soruşadı. Her bitti oyuncu fakat üçte hakemle soruşadı. Neçte oyuncu var? On bitti. Ve her biri üçte hakemle soruşadı. Şun değil lan. Şuna sağla koş gibi. Koş koysam cami çıkardım. On burada apçık peteği. Guruk da bundan göre. On tur. Plus. Üç. On yetti kere. 11 187 bo'ladi. Tushundinglar? Tushundinglarmi, tushunmadinglarmi? Aniqmi? Bo'ldi. Bu degani bu tabiiy narsa, har doim real hayotda shunaqa bo'ladi. Ya'ni xuddi shu jarayon amalga oshiriladi. Bu degani bilib qo'yinglar, 187 marta qo'l berib so'rashtirilar ekan aslida. Tushundinglar? Bo'ldi. 43-savolda aytibdi. 43-da Alining soati har soatda 2 daqiqa orqada qoladi. Valiniki esa har soatda 1 daqiqa oldinlab ketadi. Agar ular 24 may soat 10:00 da soatlarini to'g'rilab olishgan bo'lsa, qachon ularning soatlari bir xil vaqtni ko'rsatadi? Ikkalasida ham strelkali soat. Xo'p, Ali bilan Vali bor ekan, Aliniki 2 minut orqada qoldi. Xo'p, qaranglar. 43 da. Alining soati
2 minut nima qiladi orqada qoladi. Valaniki esa 1 minut oldirib ketadim. Plus 1 minut oldirlaydi. Oldirib yuradi. Ma'qulmi? Demak, Alan soat 2 minut orqada yuradi doim. Valaniki 1 daqiqa oldin yuradi. Tasavvur qilamiz. Soat 10 da ko'rishgan, bilasiz, to'g'rimi? Soat 11 bo'ldi. O'zi haqiqiy soat 11 bo'lgan paytda, haqiqiy to'ppa to'g'ri soat 11 bo'lgan paytda Alnik nechini ko'rsa? 10:58 ko'rsa. Valiniki esa 11:01 ni ko'rsa. Oradagi farq nechchi minut? Demak, har soatga boy 10 da ko'rishganda, endi 11 da qarash soatlariga buniki 58 ko'rsa, buniki 1 minut 1 soat 1 minut ko'rsa. Demak, oradagi vaqt 3 minut. Tushunyapsizlar, 3 daqiqa farq qilyapti. Tabiiy soat bilan. Ha, farqni sezasiz. Ikkala farq 3 daqiqa farq qilyapti. Xo'p, endi ular endi nima qilamiz? 3 minut bo'lsa, 1 kun 1 kunda, demak 1 soatda 3 minut farq qilyapti. 2 soatda 6 minutga farq qiladi. 3 soatda 9 minutga. Tasavvur qilinglar, demak 24 soatda. 24 soatda ko'paytiramiz, 3 ga nechchi bo'ladi? 72 minut farq qilar ekan. Tasavvur qiling, oradan 1 kun vaqt o'tdi. 1 kun ko'rishmadi bular. Masalan, ala telefon qiladi valiga. Vali deyapti. Mani soatim 10 bo'ldi desa, ey maniki 11:12 bo'ldi deyapti. 72 minut oldilab ketib qolgan uniki. Tushunyapsizmi jarayonni? Ya'ni 1 kundan so'ng ular orasidagi farq 1 soatni 12 daqiqaga farq qiladi. 72 minutga farq qiladi. Tushundingizmi? Bo'ldi. Mana shu joyga yetib bordi. Hop, endi aytayapti, qaranglar. Endi aytayapti. Ularni soati strelkali deyapti, to'g'rimi? Qachon bir xil vaqtni ko'rsatadi deyapti. Mana qaranglar. Alini soati, Valini soati. Tasavvur qilinglar. Mana bu joyda soat deylik, tushuntirish uchun aytaman, mana 10 soat. Soat 10. Nima deysizlar? Ha. Ha, 24 may kuni soat 10 da ko'rishgan, bilasizlar. 24 may soat 10:00 da ko'rishgan ekan. Xo'p. Mana 10 bo'ldi. 10 da ko'rishgan. Boya o'qidik shartda 10 da ko'rish, to'g'ri. 10 da ko'rishganda nima qilamiz, qaranglar. Birinchi kun soat 10 da ko'rishgan vaqtlar, mana qaranglar. Bir xil ko'rsatadigan boshqa soatlar, qaranglar. Mana buni oradan 1 kun o'tdi. 1 kun o'tdi. Buniki hali ham 10, masalan o'sha payt. Buniki 1 soat ilgarilab ketganmi? 1 soatdan oshiqroq? Kelim deb qilamiz. 1 soat 12 daqiqaga. Tushunish oson bo'lishi uchun aytay. 1 soat deb turaman, maylimi? 1 soat oldirlab ketgan deylik, mana bu 60 daqiqa. Bu oradan 1 kun vaqt o'tsa, buni soati 10 bo'lgan payt, buni kechini ko'rsatadi. 11 ni. Ikkinchi kun. Yana 10 soati buni. Buni kechini ko'rsatadi. 12 ni. Har kuniga 1 soat 1 soat oldirlab ketyapti. Ha, haliga aylanib soat 2 bo'ladi buniki, bu hali 10 ni ko'rsatyapti. Misol uchun oradan 4-5 kun o'tdi. Aylanib bu soat 10 ni ko'rsatgan, buniki ham 10 ni ko'rsatadi, to'g'rimi, qachondir? Nechinchi kun deyapti? Agar 1 soatdan bo'lsa, necha kunda ko'rishadi? Bitta soatda necha soat bor? Aylanishda bitta aylan chiqishda, bir kun aylan chiqishda necha soat bor? 12 soatmi? Bir kunda 1 soatga farq qilsa. Bu degani, mana bu turgan 10 ga yana qaytib kelish, mana 11 bo'ldi soat, buniki hali ham 10. Birinchi kun 11 bo'ldi. Ikkinchi kun 12 bo'ldi. Uchinchi kun yana bitta 1 bo'ldi. Ha, masalan. Va aylanib 12 soatda haligi 10 degan ko'rinishni ko'rsatadim bular. Tushunyapsizlarmi? Bu degani, har soatga 1 soatga surilayotgan bo'lsa, agar 12 soatga degan soat 13 kun bo'ladi, masalan. Lekin bizniki 10 soat emas. 1 soat emas. Endi nima qilaman, qaranglar. Haligi bir marta aylanib chiqish uchun necha soat vaqt kerak? 12 soat. 12 soatda necha daqiqa vaqt bor? 60 minutga ko'paytiraman. Bu degani shuncha minutni bosib o'tish kerak. Necha minutga farq qilyapti? 72 minutga bo'lib qo'yamiz. O'shanda bitta bunga 6 ta 10 kun kerak ekan. Tushunyapsizmi? O'z taxminan o'ylaylik. 60 minut bo'lgan paytda, minut orasidagi farq kam bo'lgan paytda 12 kun bo'yaptimi? Endi minut orasidagi farq cho'ziladigan bo'lsa, kun ham ertaroq ko'rish kerak bo'ladi 10 kundan keyin. Mantiqa to'g'ri gapdi sal bo'lsa ham. Tushundinglar-ya? Ya'ni mana bu 10 ni ko'rsatib turgan payt, buniki ham 10 ni ko'rsatsa bo'ldi muhim. Tushundinglar-ya? Demak, 10 kun bo'lsa, boya gapni aytib ketdik, qaranglar. Mana bu 12 soatda ko'rishadi dedim-a sizlarga, yana bir nega 72 bo'lgan, kimdir tushunmasligi mumkin. 12 soatda
aylanib kelish kerak bo'lsa agar, men 1 soatdan farq qilsin dedimi? Necha kunda ko'rishardi? Ha, demak 12 soatni bo'ldim 1 soatga 12 chiqqandi, tushunyapsizlarmi? Soat bilan soat kelishib ketdi-da. Endi bu minutda-ku. Buni ham minutga o'tib turib keyin bo'layapman, tushunyapsizlarmi endi? Bo'ldi. Endi qaranglar, 10 kun bo'lsa, 24-may kuni bo'lsa, may 31-gacha, to'g'rimi? 25-may bir kun o'tdi. 26-chi, 27-chi, 28, 29, 30, 31 bo'ldi mana. 7 kun o'tdi. 1-iyun, 2-chi, 3-iyun kuni soat 10 da ko'rishdi. 3-iyun kuni soat 10 da soatlar bir xil bo'ladi. Tushundinglar? Yetib bordingiz sal bo'lsa ham. Yaxshi, keyingi misol. 44-chi savol. Ozoda sınıf ro'yxatida 13-chi o'rinda. Orqadan sanaganda 17-chi o'rinda. Ozoda o'qiydigan sinfda nechta o'quvchi mavjud debdi. Tushundingizmi shartiga? Keling, zo'r jurnal ko'rinishini qilish kerak. 44-chi misol. 1-chi, 2-chi, 3-chi tepadan qarab pastga qarab tushadigan bo'lsa, Ozoda nechinchi o'rinda turadi? 13-chi o'rinda turadi. Tushunyapsizlarmi? Endi aytayapti, pastdan sanaganda deyapti. Ay orqadan tagidan sanab chiqqanda 17-chi o'rinda turadi. Bu birinchi holat. Ikkinchi holat pastdan sanayapti. Deylik pastdan chiqyapti, 17-chi o'rinda turadi pastdan. Tushunyapsizlarmi? Savol beryapti. Ozoda o'qiydigan sinfda nechta o'quvchi mavjud? Savol. Ozodadan oldin nechta o'quvchi bor? Tepada. Tepada 12 kishi bor. Tushunyapsizmi tepa qismida? Unda o'zi pastdan sanaganda 17-chi o'rinda tursa agar, nima bo'ladi shunda? Ya'ni tepada 16 kishi bor-da. Tushunyapsizmi? Ya'ni tepadan sanasa o'zi 12 ta o'quvchi bor. Bu yoqdan sanasa nechta o'quvchi bor tepada? Pastda degani. Mana pastdan sanaganda 17-chi o'rinda turibdimi? Tagida nechta ishtirokchi bor shunda? 16 ta, tushunyapsizmi? Tepada nechta bordi boya? 12 tami? 12 ga 16 ni qo'shamiz. 28 ta ozodan tashqari u. Plus ozoda ham bitta o'zi jami nechta bo'ladi? 29 ta ishtanaqa o'quvchi bor ekan. Ya'ni qaytaraman. Ozoda 29 kishilik guruhda tasavvur qilinglar. 13-chi o'rinda turgan bo'lsa agar tepada nechta bor? 12 ta. Rostdan ham tagida 17 ta o'quvchi, 16 ta o'quvchi bo'lsa agar. Pastda 16 ta o'quvchi bo'lsa, tasavvur qilib ko'ringlar. Nechinchi o'rinda turadi bu shunda pastdan hisoblaganda? 17-chi. Tepadan tushgandachi? Tushundinglar? Xulosa, tepadan sanagan payt o'zidan oldin 12 ta o'quvchi bor deyapman. Pastdan sanaganda 17-chi o'rinda turganmiz, tagida 16 kishi bor shunda ro'yxatda, to'g'rimi? Bu degan pastda 16 ta, tepadan 12 ta qo'shsam 28 ta o'zi bilan 29 ta, tushundinglarmi? Yaxshi. Savol yo'q-a? Demak, keyingi savolga e'tibor berasizlar, 48-chi misol. Xo'p, 2 ta 2 xonali sonning ko'paytmasi 1296 ekan. 48-chi savol. 2 ta xonali sonni ko'paytirsa 1296 chiqar ekan. Shu sonlardan birining oxirgi raqami 8 dan 6 ga o'zgartirilsa, ko'paytma 1242 ga teng bo'lar ekan. Demak, 2 xonali son bo'lgan, bittasi oxir 8 bo'lgan. Masalan, x, y demaymiz-da, x 8 mana 2 xonali son bo'lgan. Va ikkinchisi qanaqadir bitta a degan son bo'lgan, bilmaymiz. Mana 2 ta raqam bo'lgan. 2 ta sonlarni bir-biriga ko'paytirsa, boshda 1296 chiqqan ekan. Endi aytayapti, shu 2 xonali sonni deyapti. Xo'p. 8 dan 6 ga o'zgartirilsa deyapti. Mana shu x 6 bo'lsa, lekin mana bu ikkinchi 2 xonali son o'zgarmasa deyapti. Masalan, mana buni x, y deyishim kerak edi. Y endi 8 ligi aniq shartda berilyapti. 8 dan 6 ga o'zgarsa degan shu ishni qilyapti. Endi ikkinchi 2 xonali sonimi nimaga masalan sd qilmayapsan? Shunchaki aa deb o'yapman, chunki u o'zgarmagan, qotib qolgan joyida. Bu tashlab yuborsak ham bo'ladi, qisqartirib qarab turinglar. Xo'p, teng 1242 ga. Savol beryapti. Ko'paytuvchilarni toping, ya'ni qanaqa sonlar bo'lgan oldin ular deyapti. Boshda. Tushunarli? E'tibor bering. Demak, sistemani bo'lib yuborsam bo'ladimi? Bo'lib yuborsam x 8 bo'lingan x 6 mana bu shapka degan raqam degan bildiradi, to'g'rimi? Ala qisqarib ketdi 1296 1240 2. Masalan, ikkalasi ham, deylik, 2 ga qisqartiramiz. Qisqartirsam yarmi qancha bo'ladi? 648 bo'lsa kerak menimcha. 1242 ning yarmi 621. To'g'rimi?
Xo'p, raqamlar yig'indisi 9 ga bo'linadigan son ekan. Ikkalasi ham 9 ga qisqarar ekan yana. 9 ga qisqartirib ko'ramiz. 648 ni. Xo'p, 72 mi? 72. Bunisini bo'lsak-chi 621 dan? 69. Qarasam yana qisqaradi bu. Xo'p, qisqartiraman. Deylik 3 ga. 3 ga bo'lsak, demak 24, 3 ga bo'lsam 20. 3. Demek, mana buni ochib chiqamiz. Birlar xonasi, o'nlar xonasi. 12. Birlar xonasi oddiy 1 kere 8. Mahrajga tushaman. Birlar o'nlar 12 plus 6 barobar 24 taqsim 23 ga teng bo'lgan ekan. Tushunarli? Endi masalan, 2 ga qisqartirib olsam bo'ladi o'zaro. 2 ga qisqartirsam, ya'ni guruhdan 2 ni olib chiqib ketdim, 5x qoladi plus 4 qoladi. 2 ni olib chiqib ketdim, 5x plus 3 qoladi. Olib chiqilgan 2 nima qildi? Qisqarib ketdi. 24 taqsim 23 proporsiya qilsa bo'ladi. Proporsiya qilsam 100 20 mi? 122 plus 72 barobar. Ko'paytirsak 115x. Hop, 80 92. Obotdi bir tarafga nechta x qoladi? 5ta x. 72 ni ayirsam orada 20 x teng 4 ga bo'lgan ekan. Ximiz 4 bo'lgan ekan. Demak 4 bo'lsa mana bu yerda 40 nechta bo'lgan? 48 bo'lgan. Tushunarli? 48 ga nima bo'lgan? A bo'lgan. 1200 nima chiqadi? 96. Teng nimadan topishimiz kerak? Demek A teng nimaga? 1296 bo'lingan 48. Nechiga teng bo'ladi? 27. Demek sonlarimiz quyidagicha bo'lgan. 40 man borsa 8 bo'lgan ekan. Va nechi bo'lgan sherigi? 27 shaklida bo'lgan ekan. Tushunarli? Xo'p, bu savolimiz 48 va 27. Tushunarli? Mana shunaqa. Endi qaraylik, mana shunaqa ishlar qilmasdan turib, masalan deylik, javobdan kelib chiqsanglar ham bo'ladi. Masalan, A javobda 16 kere 81 deb qo'yibdi. Xo'p, 16 karali variant qaraylik. 16 kere 81 deyapti. Ko'paytirsa berishi mumkin, lekin haligi raqamlar o'zgarishi kerak-da. 8 dan 6 ga o'zgarishi kerak. Shunaqa shartlari bor. Shuning uchun bajaradigan shartlar o'z bizada. O'z 48 27 turibdi va 18 72 bor ekan. Oxir 8 liklarni tanlab ko'rsanglar, kana-karam bersa, shu javob to'g'ri bo'ladi. Va o'zgartirib ko'rish kerak. Agar to'g'ri kelganmi 8 raqamni o'chirib nimaga o'zgartirib ko'rish kerak? 6 ga. Masalan deylik, o'sha C javob turibdi bizga kaltimiz qaraylik 48 va 27 turibdi. Shartni ko'paytirib ko'radi bola, qarasa mana buni beradi, to'g'ri deydi, hisoblasa. Va mana bu 8 ni 6 ga o'zgartirib ko'rish kerak edi, mana buni ham berish kerak hali. 1242 tushunarli? Ikkita shart bajarish kerak. Savol bormi? Tushundinglarmi? Xo'p, keyingi misol. Xo'p, yosh masalasini ko'rmaymiz. 50-inchi savol. 50-da aytayaptiki, sinfdagi o'quvchilarning 23 ta sport to'garagiga, demak, sport uchun 23 tasi boradi. Musiqa to'garagiga 15 tasi boradi. 9 tasi har ikki to'garakka qatnashadi. Demak, ham sportga va musiqaga boradiganlar jami nechta ekan? 9 ta ekan. Bu to'plam birlashmalari degan mavzu o'tganmiz, matnli masala tanishi. Oq to'plamda o'tganmiz. Xo'p, to'garaklarga umuman qatnashmaydiganlar soni 7 kishi ekan. Sinfda necha kishi, nechta o'quvchi bor deyapti. 7 kishi umuman bormaydi deyapti. Esingizda bo'lsa, mana bu masalan deylik, sportchilarni plus musiqachilarni qo'shsak va plus ikkalasiga boradiganlarni qo'shsak, ana o'shanda jami chiqilgan S ni qilib qo'yardi esingizda bo'lsa. Ikkalasiga boradigan. Endi men to'plam qilib yozib qo'ydim, mana bu joyga to'g'rilab ketaman. Xo'p, hisoblaymiz. Mana bu joyda 23 ta plus 15 ta, uzr, mana bitta minus qilardik, ayirardik ikkalasiga boradiganlar 9 ta. Ana o'shanda faqat qaysidir sportga boradiganlar kelib chiqardi. Ya'ni buni ayirsak 8 qo'shsak 40 38 ayirsam 20 29 ta o'quvchi faqat sport qaysidir to'garakka boradi. Yo musiqaga yo sportga. Endi umuman qatnashmaydiganlar bor. 29 taga plus qo'shsam umuman bormaydi 7 kishi deganda boya. Sinfda jami 36 kishi bor ekan. Xo'p, nimaga qo'shdik o'zi ikkitani? Nimaga ayir degan savolni hal qilaylik. To'plam o'tganini tushuntirgan bu narsam, ozgina kirishib ketaman, tushuntirib ketishga harakat qilaman. Mana sinf o'quvchilari bo'lsin. Mana A to'plam. A to'plam emas, sportchilar to'plam. Mana musiqachilar to'plam. To'g'rimi? Ichida mana bu ichida sportchilar, hamma o'quvchi sportga boradigan o'quvchilar bor ichkarida.
Bir adam musiqiga boradiganlar var. A mana bu o'rta qismida esa ham sportga ham musiqiga boradiganlar var. To'g'rimi? Endi o'ylasam, hamma sportchilarni olsam, musiqachilarni olib turib qo'shib yorsam, ikkita sportga boradiganlar kelib chiqadi, to'g'ri, lekin ichida masalan qara. Sen ham sportga ham musiqaga borishing mumkin-da. Men faqat musiqaga boradigan bo'lishim mumkin masalan. Ha, ya'ni 3-9 ta odam ikkita joyni to'ldirib turibdi. Ham sport ham musiqani. Tushunyapsizlar? Ya'ni hisoblashga biroz xatolik qilib qo'yishimiz mumkin o'sha paytda. Demak, yoshimiz kerak mana shu joyda e'tibor beringlar. Xo'p. Masalan, mana bu joyda jami sportchilarni musiqachiga qo'shgan paytimda mana bu qavat 2 marta qo'shilib qoladi. Ay, sizlar bir payt aytganim qaranglar, hozir tushuntirish kerak qilaman. Masalan, deylik. Daftarimni yopiring. Masalan. Oq qog'ozimiz bo'lsa yaxshi bo'lardi. Xullas, yana bunday qilaylik. Deylik. Masalan, qarang. Mana bu yuzasi deylik, mana bu yuzasi, misol deylik, 10 yuzasi. Buniki 20. Ustiga yopishtirib qo'ysam, umumiy yuzi 30 desam ishonasanmi hozir? Chunki bir-birini to'ldiryapti hozir qanchadir qismini qaragin. Ya'ni buni 10 bilan buni 20sini olib ustiga yopishtirib 30 deb olish mumkin emas. Mana bu qavat ortiqcha, bitta qavat. Sekin mana bitta qavat olib tashlash kerak. Bir qavat olib tashlash degani mana bu ikkitasi iboratgina bittasini chiqarib olish kerak qavatini. Tushunyapsanmi? O'shancha ayiryapmiz xullas biz. Tushundinglar? Demak, musiqaga va sportga bo'lgan jamini qo'shyapmiz. Bilib turib, mana bu ikkita qavat ortiqcha bittasini olib tashlash kerak. Bu bir qavat degani kelasiga boradiganlar degani. 9 tonda shayapman. Bu degani mana bu to'liq 100 ga chiqib bo'ldi bizada soha. Jami nechta chiqdi shundan? 29 ta chiqdi. Endi tashqarida bekorchilar ham bor-da. Nechta? O'shani ustiga qo'shib qo'ysam nechtani? Mana bu sinfdagi jami nima chiqadi? O'quvchilar chiqib keladi. Tushundingmi? Sal bo'lsang. Yaxshi. Xo'p, keyingi misol. Demek umumiy hisobda mana shu 36 ta, demak, sport va musiqa boradiganlar va umuman 90 ta g'arakka bormaydiganlar umumiy hisobda 36 ta bo'lgan ekan. Keyingisi. Deylik bizada 51. 51-chi savolda 2 ga ko'paytirganda natural bo'luvchilar soni 6 ga ortadigan eng kichik uchxonali sonni raqamlar yig'insin toping. Natural bo'luvchilar soni 2 ga 6 ga ortadigan. 2 ga ko'paytirgan natural bo'luvchilar soni 6 ga oshadigan. Ha, tushunali. Qaraylik, bunaqa narsa qilamiz. Tasavvur qilaylik, o'z natural bo'luvchilar sonining formulasi nima? Nima edi? Endi bitsini topishingizdan. Nima edi? Darajasi. Ha, mana des n plus 1 n plus 1 ketaverardi, k plus 1 shaklida va hokazo. Endi mana shu n bitsa deyapti. Biror bir son darajasi deb mana bu harflar, to'g'rimi? Tub son darajasi. Endi qaranglar. Aytyapti. E'tibor beringlar. Masalan deyapti, bitta qanaqadir uchxonali son bor, bitta biz bilmaymiz, 200 mi misol, 150 mi qanaqadir son bor. Mana shu sonni deyapti. Natural bo'luvchilar son tasavvur qiling. 10 ta. Tushundingmi? Masalan 150 degan sonimiz bor. Masalan, shuni turishni aytayapman. 150 degan sonim bor. Uni NBTC 10 ta. Tushunyapsan? Endi shuni 2 ga ko'paytirsa deyapti. Nechchi bo'ladi bu? Buni natural bo'luvchilar soni 6 ga oshadi deyapti. Bu 16 ta bo'lib qoladi degan. Tushunyapsan? O'sha son topdingmi qaysi sonagacha? Ha, demak 150 da shunaqa ekan ostona. 150 tanlasam va 12 ga ko'paytirsam, o'zinikidan 6 ta ko'proq chiqar ekan ostonani topdim. Mana shu sonni raqamlarni qo'shib chiqing chiqadi deyapti. Tushundingmi? Bunaqa son ko'p bo'lishi mumkin, masalan, 6 ga oshadigan. Lekin o'sha ko'plari kerak, eng kichkinasi kerak deyapti. Masalan, 150 dedimi? Undan kichkinasi masalan 120 bo'lishi ham mumkin, masalan, bo'lsa agar. O'shanisini oldimoq, tushundingmi? Variantlar ko'p bo'lsa kichkinasini tanla deyapti, tushundingmi? Bo'ldi. Endi nima ish qilamiz, qarang, buni o'chiramiz. Mana shunchaki misol keltirdim, xolos. Xo'p. Eng yaxshisi mana shu NBTC'ning darajasiga moslashtirib chiqish. Masalan qara. 2 ni qanday darajasi eng kichik uchxonali son chiqaradi. 2 ni 6-tasi 64, to'g'rimi? 2 ni 7-tasi 128 mi? Demak, aytayapman, 128 degan son, 128 degan sonni ekub ekub ajratib chiqsang, ustun shaklida qilsang,
ikkini yettinsi çıkar. İkkini yetti de çıkar. Ve onu en betesini topa bergen sen aytasan ki derecesi yine mi koşaman? Bir koşaman deysen. 7 plus 1 neydi böyle? 8 eken. Böyle. Evet yaptı. 128 deyken sonra 2'yi köpeytir de yaptı. Mesela. 2'yi köpeytirsem kadar. Neyse 250? 250 oldu. Mesela 250 oldu. Beraber. Misal için. Bu diyen 2'nin için sıvık kalır. Yani bana bu son 2'yi köpeytiriş deyken dereceyi bitti koşu de yaptı. Doğru mu? 250 oldu deyken. 2'nin 8'in isteyken. Bunu en betesini neyse getireyim böyle deyse. 8'ye koşaman ne için? Ne için böyle? 9 da böyle. Okşamada ne işte yaştı? Bizde 6 da yaşı gereği. Demek 2'nin derecesinden çıkışı mümkün. Lekin aşıp geti yaptı. Ancak için tepeye getip koyup. Demek ondan 2 denmez. 3'ten hareket kılamayın için değil mi? Hop 3'tü ki. 3'nin kubu 24.81. 5'insini alalımız. 240. 3. Doğru mu 5'insi? 243'ni NBTC'sini mi getirin? NBTC'si şunu çekeyim. 5'ni birincisi yani 5'i bırak 6 diyen cevap çıkıyor. Şunu değil mi? 6 de. En de 6 tavşa diyemiz ne çıkış gibi bize has kengi cevap. 12 mi? Doğru mu? Az koyarız. Kare. 3 duruptu. Manaj son 2'yi köpeydirsem kare. 3'ünü 5'incisi. 243 mu? Ne çıkı köpeydiriş yeri ne var? 2'ye. 3'ye aşırılsa, 2'yi köpeydirilse de yap. Şunu değil mi? Kanada son payda var. Mesela 600'ü 80, 6 degen son payda var. Bunu acil etsin, 3'ünü 5'incisi kopyatör 2 degen ifade çıkar. Bana tüp sorular bana buraya uçattı. Derecesi 5'ye koşanımız 1'ni 6 mı? Bana formula boyunca. Kopyatörü 1'inci dereceye koşanımız 1'ni 12 mi? 6 yaştı mı? 3'ünü kendi derecesi bu gene başta. Yani 340, 3. Biz bunu topkin deme yaptı. Rakamlarını koşup çıkın diye. Şunu değil. Ne için böyle? Hop 6 cami 10 diye rakamlar yığındı çıkarken. Şunu değil. Şuna kadar tertu ile koyalımız yani 6 yaş için bana bu son gibi yani o 6 tali bu yani yakışıyken en basısı ve onu 2'yi köpeydirsin 12 diye son çıkardı. Ha, şunu alayım. Yok ki kare. En basısı 3'te bölüş gerek. Mesela diyelim 6 yaş için 10 neçe kadar köpeydirsin gerek. Yani mana bu 6'ga oshdi degani eski NBTC'siga 6 qo'shish kerak, to'g'rimi aslida? Ya'ni 6 kere 2 12 va 12 ni beradi. Qaraylar, ya'ni nima demoqchiman? Biror bir son darajasiga moslashtirish kerak. Tushundinglar, o'shani tezroq chiqardi demoqchiman. Masalan, nimaga 120 qilmayapmiz? 120 dan misol uchun boshqa variantlar ko'p-ku misol uchun. O'sha paytda ya'ni 120 qilinsa, 130 qilinsa, uni tub ko'z ajratadigan bo'lsang, kombinatsiyasi ko'payib ketib qoladi va 6 emas, undan ko'pga ajralib ketib qoladi. 6 dan katta-katta raqamni oshib ketib qoladi. Tushundingmi? O'shaning uchun biror son darajasini ushlab olish kerak, birinchi bo'lib. Bittasini ushlab olish kerak, bittalik qolibdi. Xo'p, keyingi misol. Eliki. 52'de. Hop, 72'den başlayıp 271 geçe. Bölgen natural sallar içi de 3'ge hem, 4'ge hem bölünmeydi gelinlere ne işte? Zor. 72'den başlayıp 271 geçe. 72'den 271 geçe. 3'ge hem bölünmesin. 4'ge hem bölünmeydi gelin sallar ne işte de yap. Şunu diyelim. 3'ge hem 4'ge hem bölünmesin. Hala İtalya gelin sallar. Mesela misal getireyim mesela kare. 77 diyen son. İçide var mı? 3'ge bölünmedim. Doğru geç. Bana şuna kaç kere hemen gidiyor. Şunu değil. 80 tallasam 3'ge bölünmedim. Yok. Lekin doğru geç. Buna kaç kere hemen diyor. İki lazı yiyen bölünmedi yanı geri. Şunu değil. Şuna kadar ne işte var diyor. Sana bu oturan mıyız biz bunu? Doğru mu? Kareyle. Buna kadar tipteki savallarını bu hem toplamlar nazar esnot kendimizle bunu. Toplam çünkü esnot kendimiz. Hop kareyle. Avval bo'linadigan topolamizda nechta borligini kertashimiz. Bo'lmaydigan qolib ketadi. Tushunyapsizmi gapimni? Demak, tasavvur qilinglar mana. Guruhda misol deylik, a'lochi va qoniqarsiz o'qiydigan bolalar bo'lsa, a'lochi degani faqat 5 baho o'qiydiganlar va 4 chilar aytmayman, faqat qoniqarsiz deyapman masalan. Ya'ni 2 chilar deylik, mana shunaqa o'quvchilar bo'lsa, agar misol, unaqa o'quvchilar kam bo'lishi mumkin-da. 2-3 ta bola bo'lishi mumkin. Qolganlar yaxshi o'qiydigan bolalar bo'lishi mumkin. Yaxshilarni sanab o'tirgandan ko'ra 2-3 dan chiqarib olish osonroq. 2-3 dan topib olsang, hammasidan ayirib olsang, masalan, deylik, gruppada 30 ta o'quvchi bo'lsa, nechta zo'r o'qiydi desa,
Ondan ko'ra men 2 ta yaxshi o'qimagan o'quvchi olib tashlab qoling. Nechta qolib ketadi? 20? 8 ta qolib ketadi. O'shunaqa aytish osonroq. Sanab o'tirgandan ko'ra tushunyapsan? Bu ham xuddi shunaqa. Men bo'linadigan topib olaydi. Tushundingmi? Qayrib yuboraman qolgan. Orada is qolib ketadi. Demak, yozaman, qaranglar. 271 gacha qara. 271 bo'lingan 3 deymiz. Shuni bo'l o'qib yurmaydi, sen bo'l yordam bera qol. 271 bo'lingan 3 deymiz. Va uni butun qismini olamiz. Nechta borligini olishimiz kerak biz sizlar bilan? Nechta bor ichida? 90. 90 chiqdimi? 90 rostdan ham. 270 bo'lsa bo'linglar, to'g'rimi? Bu degani 271 gacha, ya'ni 1 dan boshlab 271 gacha 90 ta 3 ga bo'linadigan son bor. Biz 72 dan degan ko'tsa, uni keyin gaplashamiz. Kelishdingiz? Endi qara. 271 ni bo'laman 4 ga. Nechta bor? 67. 67 ta bor ekan. Nimasi 4 ga bo'linadigani bor. Tushundingmi? Endi uning ichida 3 ga ham 4 ga ham bo'linadigan ro'yxatda bor-da. Tushunyapsan? Ha, xo'p, tushunaman. Ikkalasiga ham bo'linadigani bor-da. Bu ikkalasiga 12 ga bo'linadigan son, 3 ga 4. Ha? Umumiy mahraji qo'pol qo'yayotganda. Demak, 271 ni bo'lamiz nechiga? 12 ga. Oddiy misol keltiraman. Masalan, 72 dan boshlab hisoblamaylik, bunaqa desam. 3 ga bo'linadigan qanaqa sonni bilasan? Sen aytyapsan, qara. Masalan, deyapsan, 3 deysan misolchini, 6 9, 12, 15, 10, 8, 21, 24 deysen, doğru mu? 4 deki çizsen aydasın, doğru deysen. 8, 12, 16, 20, 24, 28 ve hakazan. Demek 30 geçen işte var, sen karab duruyoruz. 27, bana 30 isen ahırını. Bir adı 32 aşıp yetki yeremez bu. Kare. 3 tane işte var, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 da var deysen, doğru mu? 3 2'de. Bu ikiden çizse, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 de. Cami 18 de bari kendi sen misal için. E tohtu. Ruhatta 2 merte kardeş etkeni var ki değil mi doğru? Kore yapsam? Aynen kaç salladıysa 12 gibi bölüne diyen. Salladı böyle. Yani bana bunda 10 da bunda 8 de. Cami 18 de sen doğru da. Çünkü 2 merte ne var koyu yapma? Ne işte dağılış geliyor öyle de. Bitti dağılış geliyor. Bitti 12 artıkça da yapma. İkinci 20 de artıkça. Demek 2 de artıkça abdestse kaç kalır? 16 da kalır. Çünkü hepsem cereyon, yani bana bu 12 gibi bölüp durup topkanımızı ayırıp koyuşumuz kere ahırda. Kopya getip koyup bulmasın çünkü yine. Buldu. Şimdi kare, bana bu cereyonu bölüp görseniz çıkadı? 22 de çıktı. Bu da yani 90'da koşulgen 67'de ayrı okuluş kere halaki 2 mert tekrar olan ötkenleri. Ne işte hani? 22. Ne işte çıkadı cevap? Bak koşsam, demek ayırsam bir oda 30, 40, cami qo'shib ayirdingmi? 135 deman. Bu nimasini topding, Anvar xos? Nimadan boshladi, nimagacha, nimani topib qo'yding hozir biz? Birdan boshlab 271 gacha ham 3 ga, ham 4 ga bo'linadiganini topdik. Tushundingmi? Endi ayirib olsam 271 ta sondan ayır varsam 135 tane. Ne işte kaladı? 136 da karab dur. Ne ben top koyan zaten. 136 da 3 ke ham 4 ke 3 3 ve 3 ke ham kullas 4 ke ham bölünmeydi. Şunu taptik söyledikten savalım. Şunu ne? Cevabını taptik de böyle yapız. Ne mege ona öyle yapızsa karab dur. Boya jami dair borish kerak edimi orada degan. Ayt bosh gapni boshladi. Avval bo'linadigan tafvolay, keyin savolga o'taman, ayirib yuboraman. Xuddi shunaqa. Ayirib yuborsam 136 ta. Bu nimadan boshlab? 1 2 3 4 271 gacha hisoblab qo'ydim hozir. Bizga nechidan boshlangandi? Bu yo'q ortiqcha edi. Ha? Dastlabki naturaldan birdan boshlab qo'ygandimmi? Endi qara. Ortiqcha birdan nechigacha 70? 1 gacha. Çünkü 72'den uzun başla beri yaptı. Bugün 71 geçem. Hudu şişi 71 geçe kılan başka talep edin. Hala ki birden başla 71 geçe artık çiğdi karayın. Boya ki en insan da ahır 271'di. Birden başla. Şimdi bu sefer birden başla neçi geçe? 71 geçe. Çünkü 72'den başla beri yalnız. Çünkü yine yazan akar. 71 bölüngen 3. Neçi böyle? Hop 72 basın 24. 23 çıkardım. Adışmasam. 23 ders sonra. Kaldığı kere yemez diyen. Torba çiğ havuz diyen. Hop, keyingisi 71 de bo'lamiz 4 ga nechta chiqadi? 17 ta chiqadi.
Hop 71 bo'lamiz endi 12 ga. 6 ta 72 5 ta chiqardi shunaqami? Xuddi boyiga 23 tani qo'shaman 17 daga ayirama 5 tani chiqadi. Xo'p 40 35 mi? Nima bu 35 ta? Nimani topdim? 3 ga ham 4 ga ham bo'linadigani bu. Bo'linadigan topib oldim. Endi bo'linmaydigan qatdan bilamiz? Ayir topamiz. Nimadan? 71 dan. Oxirdan. Ayiramiz 35 dan. Nechta qoldi? 36 dan. Nima bu 36 dan desa qara. 3 ga ham boya aytgandek 4 ga ham bo'linmaydigani. Tushundingmi? Savol. Bu ro'yxatda 3 ga ham 4 ga ham bo'linmaydigan necha chiqqandi boya? 136 da. Nimadan boshlab bu? 1dan 271gacha. Mana shu savol javobi topib qo'ygan deyarli. A bu esa 1dan 71 gacha. 72dan 271gacha. Ha, endi ikkalasini mahq qo'shib yerga chiqqan javoblarimiz. Mana deysiz, shu narsa, ya'ni boshda men bu yerga topib qo'ydim hammasini. Lekin bizda mana bu yerdan boshlangan bu tarafini so'ragan. Men hammasini topib oldim javobini. Bu yerga topib oldim. Endi to'liqdan mana bu qismni olib tashlasam, bizni so'ragan mana bu javob qolib ketadi. Tushundinglar? Demak 136 tane ayıramın 36 da işte kalır 3 de böyle şunu yine doğru koş doğru ayırken bu şey buldum bakalım millik kimse almadı 3 deyken bora gen cevap şunu değil itibardım ne mi sağol var şunu değil mi anak yakışı az olamaz. 53-chi savolga e'tibor berasizlar. 2016 yil 10 iyulda Bojxona institutiga matematika bo'yicha, ingliz tili va ona tili bo'yicha, adabiyot bo'yicha fanlar bo'lgan imtihon bo'lgan va topshirgan abituriyent natijasi 216 ball bo'libdi jami. Demak, 3 ta fan bo'yicha imtihon bo'lgan ilgari, matematikadan 36 ta savol bo'lgan, har birdan 36 tadan jami 108 ta savollar soni bo'lgan va har bittasiga 3-1 ball asosiy blokka, 2-blokka 2-1 ball va 1-1 balldan berilgan. Ilgari shunaqa bo'lgan. Va haligi abituriyent 216 ball to'plabdi. Savol beradi. Matematikadan agar 36 ta hammasi yechgan bo'lsa deyapti. 100%ligi bo'lsa matematikadan. Ona tilidan nechta savolni xato yechgan deyapti. Demak, ishlay olmagan savolni so'rayapti bizdan. Endi nima aytaman, qaranglar. Ishlay olmagan topishimiz uchun, demak, ishlay olmagan, demak, savol topish uchun yig'a olmagan ball qancha bo'lgan bilishimiz kerak. Ya'ni, o'zim umumiy hisobda bunday qilaylik 1 minut. 216 yiqqa. Nimani hisobiga yetsa, demak, 3-1 balldan jami 36 matematik ishlagan aniq bilaman. Plus 201 balldan nechta ingliz tili ishlagan bilamizmi? Yo'q. Plus 1-1 balldan nechta adabiyot ishlagan? Bilmayman uni ham. Lekin mana bu 36 tali aniq. Shunda jami qancha ball yig'ibdi hisob kitob qilishsa? 216 yig'ishdi. Tushunali tenglamas. Mana bu narsa hisoblasak agar necha bo'ladi? 111 6 degan javob bu yoqqa minus qilib o'tsam. 201 ingliz tili plus 1-1 ona til adabiyot barobar ayirsak 90 chiqadi, to'g'rimi? Demak 90 degan javob ekan. Bu ingliz tili va adabiyotdan umumiy yiqqan 90 balli. Nechtadir ingliz tili, nechtadir adabiyot ishlagan bu? Bu ishlaganlar soni. Ishlay olmaganlar soni nechta bo'lgan desa, ishlay olmagan ball kerakda bizga. Ishlaganlarini soni va ishlangan ball. İşlenmeyenler sonu, işleyen olmayan bal gerekti bize, doğru mu? Şimdi öyleydik. Uzun mu ben? 2-1 baldan İngilizce'nin 36 işlesem. 1-1 baldan Edebiyat'tan 36 işlesem. Neçi bal bulardı o zaman aslında? Soplayımız. Demek grupta 36'ın apçı peta kalı. 2-1 koşulayan 1-1. Ha bu 3-2. 36 kere 3-2 neçi balı? 36 kere 3-2. 115 u 2 ball bo'lar ekan. Agar maksimal ishlagan shunaqa bo'lar ekan. Men 90 ball yig'ibman, deyarli ancha yaxshi ishlagan ekanman. Tushunarli? 90 ball yig'ib qo'yibman. Demak, necha ball yig'a olmaganman oradagi farq? 115 u 2 balldan, maksimal balldan o'zim yig'a olgan ballimni olib tashlasam, oradagi farq qolib ketadi ball. Necha bo'ladi? 25 u 2 qolib ketadi. 25 u 2 ballchi bu. Ishlay olmaganlarim qaysi fandansa? Ha, ikkalasini, kitobga to'g'ri. Tushundingmi? Men yozsam anaqa qatsam. 2-1 balldan nechta ingliz tili ishlamagansa bilmayman, nechtaligini. Xo'p, 1-1 ballik adabiyotda nechta ishlamagansa, uni ham bilmayman, shuni so'rayapti deyman. Shu ishlamagan ballarimni qo'shsam, mana bu oradagi farq chiqib kelish kerakmi yo'qmi?
25 2 bal ishlay olmagan bal. Bizda nima so'rayapti? Nechta ona tili adabiyot ishlay olmagan deyaptimi? Adabiyot. Adabiyot o'zi bitta fan bo'yicha ona tili adabiyot kelasa ham adabiyot so'rayapti. So'ramagani qaysi biri? Ingliz tili. İkita noma'lum parametrga o'xshab qoldi. Ha? M'ni toping desa, so'ralmayotgan x'larni yig'ardik oldin esingizda bo'lsa, y'ni toping desa, a'ni yig'ardik. Xo'sh, shunaqa narsa. Bu ham adabiyot so'rayapti, nima so'ralmayapti? Ingliz tili. Tenglamaga o'xshab ingliz tilini bir tarafta qoldiraman. Bunaqa tipdagi savollar son tanlab ishlanadi, boshqa variant yo'q. 21 A. Xo'p, mana bu 201 ni bitta-bitta bo'lamiz har biriga. Bo'lish qoidasi bor. Ingliz tili barobar, bunga 201 ni bo'lamiz, nechta chiqadi? 25 2 ni. Xo'p, 10 2 mi? 12 ga. Minus 1.1 A bo'lingan 201 desa bo'ladi, qarang mana bu yoqqa. Shunaqa yozsa bo'ladimi? Mana ham bunga, ham bunga bo'lgan bitta-bitta bo'layapti. Endi qaranglar. Mana buni virgulni surishga haqqim bormi yo'qmi? 12 minus 11 a taqsim 21 deb yozishga. Mana buni bitta sursam, bu ham bitta surildi, teng surildi. Endi mana bu a ga 10 15 a bo'lmaydi, chunki 21 ga bo'linadi solish kerak. A nechchi bo'ladi o'z-o'zidan? 21 tanlasa a ga 2 21 nima qiladi? Qisqaratda 12 minus 1 nima bo'ladi? 1. Ingliz tilini bitta ishlamagan ekan. Adabiyotdanchi 21 ta ishlamagan. Demak, asosiy kuchni matematik ingliz tiliga bergan ekan-da, hali o'quvchi. Tushundinglar-ya? Ya'ni variantlar turibdi masalan deylik, A javobda 15, 20, 21, 18 turibdi javoblar. Shularni qo'yib chiqsanglar, mana bu A ga 18 qo'ysa qisqarmaydi-da haligi bilan. Va qisqarmagandan keyin ingliz tili ishlamaganlar soni qanaqadir 5.5 ta, 3.5 ta chiqib qoladi. Unaqa bo'lishi mumkin emas, natural chiqish kerak. Demak, o'z-o'zida mana bu A 21 maxrajga bo'linadigan son bo'lishi kerak. Bitta raqam majbur 21 ni olishimiz kerak. 42 bo'lmaydi. Bo'lingan emas, chunki 40 ta savol o'zi yo'q. Bitta blokda tushundingmi? Bo'ldi. Demak, adabiyotdan 21 ta ishlay olmagan, topib qo'ya qoling. Ingliz tilidan chi ishlay olmaganlar desa, 20 12 21 21 ga bo'laman, 11 qoladi. Ayirsam, bitta ishlay olmagan. Tushundingmi? Demak, aslida matematikada 36 ta 36 ishlagan, ingliz tilida bitta ishlay olmagan emas, 35 ta ishlagan hali o'quvchi. Adabiyotdan esa 9 ta ishlagan, ona tili adabiyotdan 9 ta. Ya'ni tavakkal qilgan ekan taxminan. Tushunarli? 9 ta debordimmi? 19 ta. 14 ta ishlagan, 15 ta ishlagan ekan, 15 ta. Chunki 36 ta savolda 30 tani ayirib qo'yib qo'yamiz. Tushunarli? O'qigan ekan adabiyotda ham. Xo'p. Muhim shundaylar. Masalan men aytaman-da, misol o'quvchi bo'lsam. Mayli, mana bu tenglamani tushundim, o'zim qila olardim masalan. Buni qila olardim. Xo'p. Men bu yoqqacha yetib keldim mana. Lekin ishlay olmaganlarni so'rayapti. Ishlaydigan o'z maksimum qancha bo'ladi ki, uni ayiramanda, ishlamaydigan tenglama qolaman deyish fikr kelmasligi mumkin hali o'quvchiga. Lekin u ham men bu yoqqacha kela oladi. To'g'rimi? Shu vaziyatda nima qilar hali o'quvchi? Qaranglar. Ingliz tilini qolsin joyida. Nima erinmasdan yozadi har faqat erinmaslik kerak. 201 ingliz tili barobar 90 javob chiqib bo'lgan ishlamaganlarga tegishli bu narsa. 1.1 adabiyot. Ingliz tilidan 90 bo'linmasa kerak mana bu katta ehtimol. Bo'linmaydi ham menimcha. 90 minus 1.1 a bo'lingan 201 deydi. Mana bu a ga adabiyotga. Masalan 20 tanlaydi, masalan deyapman, shunchaki. Tanlasa hisob kitob qilsa, ingliz tili ham butun chiqib qolsa mabodo. Masalan javobi ham 20 ta tanlagan bo'lsa, bu ishlagani bu. Ishlamagani qancha bo'ladi? 10 6 ta, chunki 36 savol bordi. Bilsinki, u topayotgan javob ishlayotgan javoblar ular. Endi hech bo'lmasa o'quvchi yoqqacha kelsin, tenglamagacha kelsin. Endi 36 ga son ko'p-ku, bitta tanlab o'tirsam, 3 ta, 8 ta, 6 ta qilib o'tirsam, vaqt ko'p ketib qoladi desa, qarang, 4 ta variant bor. Variantda. A javobda masalan qaranglar. A javobda 12 turibdi. Bu degani 12 variantdagi 12 ta ishlamagan degan javob beradi bizaga. A bu ro'yxatda ishlaydigan ro'yxatlarimiz bu hammasi 12 ta ishlamagan bo'lsa, a ga nechchi qo'yish kerak hozir? 12 nimi? 36 ham. Ha, nechchi? 20? Men 24 qo'yib ko'radi hozirgi bola. Hisob kitob qilish kerak, ingliz tilini javobi ham natural chiqish kerak, 15 ta, 30 ta, nechta tir chiqish kerak. Tushundingmi? Ikkinchi variantga qaraydi. Qarasa 15 ta ishlay olmagan deyapti variantda. Bu ro'yxat ishlayotganlar ro'yxati, ishlaydiganlar ro'yxati bu. Nechta ishlay olgan unda u? 20? Bitta. 21 ni qo'yib hisoblab ko'radi. 21 ni qo'yib qo'ysa bo'ldi emasda, hisob kitob natural chiqish kerak ingliz tiliniki ham, tushundinglar va hokazo. Shunaqa qilib D javobgacha yetib boradi.
Çünkü ne? Oldu. Elitor. Elitor da yaptı ki. Fakat 5'te juft rakamlardan neşte uçkanlı son yazış mümkün? Rakamlar tekrarlanış mümkün. Komentör yok kapta az yine. Hop 0 juft rakam. 2, 4, 6, 8. Ben aslında 5'te juft rakamımız var. Şundan uçkanlı son tuzu bir tekrarlanışı mümkün de yaptı. Ne demek yani tekrarlanış mümkün? Mesela 222 bölüşü mümkün. Çünkü ne? Ya ki 202 bölüşü mümkün. 2 rakam gelişeyen mümkün. Her kıl bölüşü artamaz. Hop demek ki o zaman. Mana uch xonali son kombinator ekani yetarlicha o'tganmiz, demak undan xabarimiz bor. Darsliklarni alohida olganmisizlarmi, qaranglar. Mana bu holatda xuddi shu. 3 ta xonali raqam bo'lsa, katak bo'lsa, birinchi katakka, masalan, 4 dan boshlanish mumkinmi? 4 nechi dan bo'lishi mumkin? 6 danchi. 0 danchi. Ha, 3 xonali son 062 degan son yo'q-da. Moshdan raqam emas-da bu. Telefon raqam emas-da bu, to'g'rimi boshi? Demak, 0 degan raqam kirib kela olmasa, nechta raqam kirib kela oladi unda? Mana bu joyga 4 xil imkoniyat bor degan. 4 degan 4 keldi degani emas. 4 ta xohlagan raqam kelishi mumkin degan. Imkoniyat 4 ta bu katakni. Tushundingmi? Tasavvur qil, masalan 2 degan raqam kirib keldi. Tushundingmi? Savol, mana bu katakka endi 2 kelishi mumkin, mumkin emasmi? 5 ta. Chunki takrorlansa bo'ladi, bo'z aytayapti-ku, to'g'rimi? 2 kelaversin deyapti. 4 chi? 6 chi? 8. Endi 0 chi? Demek ki kombinatsiya bor. 5 ta imkoniyati bor bu katak. Masalan, 6 kirib keldi. Endi bu yoqqa 6 kelishi mumkinmi? Haligi qatnashgan 2 chi? Hamma raqam kelishi mumkin, to'g'rimi? Nechta bo'ladi shunda? 5 ta bu yoqda ham. Va har bitta kombinatsiya ketma-ket ko'paytiriladi. 20, 100 ta. Tushunish mumkin ekan. Tushundinglarmi? Keling, bir ish qilamiz. Bu takrorlanishi mumkin-ku, to'g'rimi? Savolni o'zgartiraman. Takrorlanmasin deyapman, qaranglar. Tushundinglar gapimni? Boya aytgandek 202 mumkin emas. 302 mumkin emas. Masalan, 200 degan son kelishi mumkin emas. 808 kelishi mumkin emas. Shuni aytsangiz qarang. Ikkita raqam ko'rmagan xullas. Hammasi har xil. Birinchi katakka e'tibor beramiz. 0 kelishi mumkin? 0 dan hech qachon boshlanmaydi. 4 ta raqamning bittasi keldi. Masalan, qaysi keldi? Masalan, 2 keldi. Masalan, 2 keldi. Va 4 ta imkoniyat bor, tushundinglar mana. Masalan, 2 raqam kirib keldi. Savol, endi 2 kela oladimi bu yoqda? Yo'q. Chunki bu yoqqa 2 kelish mumkin emas, takrorlanib qoladi 2 kelsa. Nechta raqam qoldi unda? 0 ham kela oladimi? Demak, bu yoqqa 4 ta imkoniyat qoldi. Masalan, qaysi raqam kelsin? 0 kelsa bo'ladimi? Masalan, 200 nechidir ham. Savol, 2 qatnashdi, bu yoqqa qatnasha olmaydi 2. 0 qatnashib bo'ldi, 0 ham qatnasha olmaydi. Nechta raqam qoldi? 3 ta. Mana bu joyga 3 ta kombinatsiya bor. Masalan, kelsin qaysi son? 8 kelsa bo'ladimi? 28. Mana shu son masalan. Shunaqa har xil sonlardan ketma-ket ko'paytirish nechta bo'ladi? 12, 40, 8 ta takrorlanmas chiqadi. Tushundinglar gapni? Bizdan so'ragan birinchi savol javob 100 ta chiqib bo'ldi, men shuncha qo'shimcha qildim xolos, tushundinglar? Bo'ldi. Keyingi misol. 55. 55 ta kompyuter xotirasiga virus tushibdi. Birinchi sekundda u xotiraning yarmini, ikkinchi sekundda qolganini 4 dan 1 qismini, 3-chi sekundda qolganini 5 dan 1 qismini, 4-chisi shuncha qismini xullas zararlantirdi. Shu paytda xotiraning qancha qismiga zarar yetmagan? Zarar yetgan topib, to'liq xotiradan ayirib qo'yish kerak, to'g'rimi? Biroz ish vaqt olar ekan lekin. Xo'p, kompyuter xotirasiga virus tushibdi, birinchi sekundda xotiraning yarmi yo'qolib ketibdi. Unda qanchasi qoladi? Ha. Butun bir xotira bo'lsa, undan ayran bir taqsim, shu qolgani qancha qoldi? Bir taqsim. Tushundinglarmi yo'q? Yarmiga zarar tushdi. Xo'p. Keyingisi. Ikkinchi sekundda qolganini 4 dan 1. Qanchasi qoldi o'zi? Yarmiga zarar yetgan bo'lsa. Bir taqsim 2 si qolganda o'zi, shuni qancha qilsan? Bir taqsim 4 qismi, 4 dan 1 ga. Demak, javob nechchi bo'ladi hozir? Bu 1 taqsim 8 savol. Zarar yetganimi shunda bu? Qanchasi qoldi desa, yana birdan ayirish kerakmi haligini? Ya'ni to'liqdan har safar ayirib ketish kerakmi? Nechchi bo'ladi? 8 ta beraman tepaga. 7 dan 8 nima qildi? Qoldi. Tushunyapsizlarmi? Mana bu bo'yoq qolgandi, mana birinchi yarmi qoldi. Endi munchasi qoldi? Tushunyapsizlarmi?
Hop. Keyingisi. 3-chi sekundda qolganini 5 dan 1 qismini deyapti. Xo'p. Qolgan mana bo'lmadi? Demak, qaranglar. Mahmud uzr noto'g'ri qo'ymadim, xo'jayinlar. Men bu qolgan 1 taqsim 2 deb oyib bizdi. To'g'rimi? Chunki mana bu ifoda demak, yarmiga virus tushgan bo'lsa, yarmi qoladimi? Yarmini 1 taqsim 4 qismiga virus tushdi deyapti. Mana tushgan virus. O'zi qanchasi butun edi? Yarmi. Şunu ayırsam gerek, doğru mu? Ayırsam, bir dakika 4'te veremez, şunu mu makhraç? 3 taksın etçi böyle. 8'i kaldı. Şimdi, bana şu kalırken 3 taksın 8 kısmını kançası gibi virüs çıktı yani. 3 sekundde. 5'ten bir kısmı gibi. 1 taksın, 5. Bana bu çüşken virüs. Kançası kaldığında. Bayi eski kalırken ayırsam gerekim şimdi. Kaçsı bir eski kalırken? 3'ü 8. Ha, eskisi zancır böyle bugün yakarayla. Barobar. 5 deb beramiz mahraj bu yoqda. Chunki 8 kere 5 mahraj. Mana 40. 15 ayirsam 10 mi? 12 mi? Qisqartirib qo'ya qolay. Hop, 4 ga bo'lsam 3 taqsim 8 mi? 3 taqsim 10 mi? Uzr. 5 ga bo'lmayapti. Nima qoldi? Virus. Ya'ni yaxshi toza joy qoldi 3 taqsim 10 qismi. Yana aytayapti. 4-chi sekundda deyapti. 6dan 1 qismi. Mana bu 3 taqsim 10 o'z qolgandi. Shuni 1 taqsim 6 qismiga virus tushibdi. Savol, qanchasi qoldi desa, mana bu qolganini ayirish kerakmi? Zanjirini 6 ta bersak 18, ayirsam 15 taqsim 60. Teng 1 taqsim 4 qismi qoldi. Bizdan nima so'rayapti? Shu xotira qancha qismi zarar yetmagan? Qancha zarar yetmadi? 1 taqsim 4 qismiga zarar yetmagan holatda bo'ladi. Tushunarli? Yetib bordim. Yaxshi. Demak, 25% zararlanmagan ekanda. 3 taqsim 4 qismi zararlangan 75%, tushunarli? Bo'ldi. 56-misol. 56-da 2 4 5 6 2 4 5 6 0 raqamlarni takrorlamasdan tuzilgan 4 xonali sonlardan eng kattasi va eng kichigini ayirmasini toping. Zo'r. Raqam takrorlanmasin deyapti. Nechta xonali son bo'lsin deyapti? 4 xonali bo'lsin deyapti. Eng kattasi va eng kichigi. Mana eng kattasi natijani topamiz birinchi bo'lib. 4 xonali son. Mana keyingi 4 xonali son. Xo'p, 4 xonali son bitta narsa 4 xonali mayli o'z yo'liga. 3 xonali son tushuntiraysiz sizlarga? Masalan qaraylik. Qaysi bir katta desa mana bu birinchi 9 ko'rinyapti birdan oldin 9 katta turibdi. 9 katta davramizmi biz? Yo'q, o'zi aslida 281 katta. Demak, nimaga qarab xulosa qilasan har doim desa, eng birinchi chap tomonning birinchi raqam qaysi bir katta deb shunga qarab xulosa qilaman. 2 kattami? Bo'ldi, aniq bir qolgan qismi katta bo'lsa, qizig'i yo'q menga. Birinchi 2 katta bo'ldi, tushunarli? Masalan, 238, 239 turibdi mana. Birinchi qismi tengmi? Teng. Ikkinchi qismichi? Teng. Uchinchi qismi solishtiriladi, mana bu katta. Demak, bu son katta deyiladi, tushunyapsizda? Ya'ni javob katta chiqish uchun xona birlik katta chiqish uchun chapdagi raqam birinchi katta bo'lib boshlanishi kerak, tushunarli gapmi? Bo'ldi. Demak, takrorlanmasa agar 0 kelishi mumkin boshida? Yo'q. 2 kelishi mumkinmi? Raqamlar ko'p, lekin men kombinatsiya qilib, kombinatorga qimma qarab tur. Eng katta raqam qaysi raqam? Birinchisi 6 dan boshlanishi aniq ekan. Chunki 6000 dan boshlansa katta javob chiqadi. Endi 6200 bo'lgandan ko'ra 6500 bo'lgani yaxshi. 6520 bo'lgandan ko'ra 40 bo'lgani yaxshi. Keyingisi esa? Tushundinglarmi yo'q? Ma'qulmi? Keyingisiga qara. Endi eng kichkina son bo'lish uchun 0 dan boshlangani yaxshi deyapman. Lekin 0 bilan boshlanish mumkin emasda. Qaysi raqam bor undan keyin? 2. Hop, 2500 boshlangani yaxshimi, 2600 mi, qaysi biri yaxshi? Xo'jayin. 0 qo'yish mumkinmi endi? Kichkina bo'lish kerak. 2000 nechidir bo'lgan yaxshi. Keyingisi qaysi raqam keladi? 0 dan keyin qaysi raqam? 4 keladi. Keyinchi 5. Mana shu eng kichigi bo'ladi. Tushundinglar-ya? Ya'ni mana bunda maksimal kattadan pastga tushib bordim. Bundan kichigini tepaga qarab chiqib bordim. Tushundinglar-ya? Bo'ldi. Demak, ikkalasini ayirib qo'yish kerakmi? 6542 ayrilgan 2045 nechi chiqargan? Tushundinglar? Mana shu takrorlanmas raqamlarni ayirmas shu bo'ladi. Savol yo'q.
Yaxshi. 57. To'g'risi kommentariyga kelib qopti bu mavzuda biroz. Hozir bo'lasizlar. 57. 20 ta o'quvchidan turli tarkibda 3 kishilik nechi xil jamoat tuzish mumkin deyapti. Bu guruhlash formulasi to'g'ri keladi. Formulasini yozib beraman. Hop. MN deb qo'ya qolay, men hozir aniq harfini tepa-pastini esimda yo'q, lekin formulasi esimda qaraydi. M faktorial taqsim n faktorial m minus n faktorial shaklida bo'ladi. Bu yerda MN, ya'ni MN. Mana bu M jami, shuni M emas, pastga n qo'ya qolaylik, n aytishim so'ra sizlarga. Mana bu yerda n, mana asosdagi n jami o'quvchilar, jami ishtirokchilar soni. M esa ulardan nechi kishi tanlab oluvchi o'quvchilarimiz soni, tushundinglar? Demak, 20 ta ishtirokchi, 20 ta o'quvchidan 3 kishini tanlab olish kerak. Xuddi hamdaqa narsa. Tasavvur qilinglar mana, masalan, deylik 3 kishi o'tirgan bo'lsam, aytayapman-da. Guruh, masalan, 5 kishi o'tiribdi. Guruh qilmoqchiman. O'zi 20 ta degan shartida, keyin 20 ta o'quvchi o'tiribdi deylik. 3-3 ta qilib guruh qilamiz deyapman, musobaqa qilamiz deyapman. Masalan, mana shu 3 ta olsam, guruhga qilib sizlarni hozir. Yo, bu gruppa unchalik bo'lmadi. Kutsizlik qilyapti dedim-da, o'zimcha qaranglar. O'tirgan o'rni Anvar san bu yoqqa o't, san bu yoqqa o't, bu qizimiz bu yoqqa o'tiradi desam hozir. Guruh yangilandim. Yangilanmadi. O'quvchilarning joyini o'zgartirib qo'ysak, gruppa yangi bo'lib qoladi. O'sha guruhda baribir. Bu raqam emas-da bu. Masalan, 123 degan raqamni o'rni almashtirib qo'ysa, yangi 321 paydo bo'ladi. U boshqa son endi u. Lekin o'sha o'quvchilar juda yaxshi ishlamayapti, bir joyini o'zgartirib qolsa boshqacha ishlab qoladi. Bu aql o'zgarib ketib qoladi. Yo'q, o'sha guruhpa, o'sha guruhpa. Tushunyapsizmi? Demak, odamlar joyini o'zgartirilishi yangi guruh yasaladi degani emas. Tushuntira oldimmi? Demak, o'z-o'zidan mana bu joyda bekor ba'zi formulalar bordi, mana buni qo'yib yuborsa bo'lmaydi dedim, misol uchun 20 tadan 20 tasi keladi. Bu katakka 19 ta keladi, keyin 18 kishi bunaqa bo'lmasa ekan. To'g'ri kelmasa ekan, tushundinglarmi? Xo'p, yozamiz. S 20 ta o'quvchidan 3 tasi tanlab olinyapti. Eslab qolish yo'li. Proporsiyasiyalarda kasrlarda. Xuddi shunaqa. 20 ni bu yoqqa proporsiya qilamiz, eslab qolish yo'li faktorial. 3 ni bu yoqqa proporsiya qilamiz, 3 faktorial. Tushundinglarmi yo'q? Ya'ni eslab qolish yo'li. Orasidagi farq qancha? 10 ta faktorial bo'lib qo'yasiz. Tushundinglar, ayirmas. Xuddi proporsiyadek bo'lar ekan va makhrajiga ularni ayirmas qilib qo'yilarga faktorialdi. Faktorial bilamiz, 20 degani 20 gacha ko'paytirib chiqish degan. Tushunarli? Ketma-ket. Mana bunday qilsam bo'ladimi qaranglar? Birdan 20 gacha ko'paytirishni. Savol, birdan 10 gacha ko'paytirish nima degan? 10 faktorial, to'g'rimi? 8 gacha ko'paytirish? Tushundinglar? Savol, birdan 20 gachani 1 2 3 deganda 17 faktorial deganda nima tushunasizlar? 17 gacha ko'paytirish. Ko'paytiruv 18, ko'paytiruv 19, ko'paytiruv 20 desam, mana shu tepa qator 20 faktorial beraman bermaydimi? 17 faktorial nima degan Anvar? 1dan 17 gacha ko'paytiriladi. 18, 19, 20 tepani beryaptimi yo'q? Pastga o'xshatdi, nima sabab qisqartirish uchun-da? Tushundinglar-ya? Pastda 3 faktorial degan nima degan? 1dan 3 gacha ko'paytirish. U muammo emas, lekin mana bu 17 faktorial yozib yurmayman-ku, ikkalasi nima qiladi? Qisqaradi. 3 ga 2 necha? 6 mi 18 ga bo'linadimi? Necha bo'ladi? 3 19 20. Xo'p, 60 60 kere 19 54 114 1140 ekan. 1140 ta kombinatsiya qilish mumkin ekan. Ishonish qiyin-a? Lekin shunaqa. Ishonaveringlar. Tushunarli? Demak, 1140 ta kombinatsiya qilish mumkin ekan 20 kishini 3-3 ta guruhga qilish uchun. Rostdan hamda, masalan, 3 kishini guruhpas ma'qul kelmasa menga 2 kishini qoldirib faqat bitta odam qo'shilsa ham yangi guruh paydo bo'laveradimi? Tushunyapsizlarmi? Xo'p, shunaqa narsa qilib 1140 tagacha kombinatsiya qilish mumkin ekan. Demak, guruhlash masalalar shu formulaga tushadi xullas har doim. Keyingisi 58 masalan. Xo'p, 58 da o'nlar xonasidagi raqamining kvadrati o'nlar xonasidagi raqamining kvadrati birlar xonasidagi raqamiga teng bo'lgan ikki xonali natural sonlar yig'insini toping. O'nlar xonasidagi raqamining kvadrati. Demak, birlar o'nlar xonasidagi qaranglar mana. X y bo'lgan mana. Mana o'qilish qanaqa? Birlar
10'larda bakıyorsunuz xonasini. Şart aytayapti qaranglar. 10'lar xonasidagi raqam. 1'lar, 10'lar. Mana bir raqam deyapti, yani x. Mana shu ma'lumot ketyapti raqamni. Kvadrati deyapti. 1'lar xonasidagi teng deyapti, y'ga teng deyapti. Tushundinglar ya? Bo'ldi? Shunaqa sonlar nechta deyapti? Ha, deylik falon 3ta yoki 4ta. Shularni qo'shib ber deyapti. Tushundinglar necha bo'lishini? Endi qaranglar, raqamlar nechta bo'ladi bo'lsa uzoqi bilan? 0 dan 9 gacha 10ta bor. Şu 10 ta kombinatsiyani ko'rib chiqish kerak. 10 tane ham ko'p emas, biz 3 4 ta kombinatsiya, chunki kvadrat bo'ldi, qaranglar. Masalan qaranglar. X ga 1 tanlasam, kvadrat nechchi bo'ladi? Y nimaga teng bo'ldi? Tushundingizmi yo'qmi? Qaranglar. X ga 2 degan raqam tanlasam, x ga 2 tanlasam, 2 ning kvadrati nechchi? 4, y nimaga teng? 4. O'ng taraf turdi, qaranglar, bu tarafni qo'yibman. Ma'qulmi? Rostdan ham. Mana bu sonning kvadrati shunga tengmi? Shunaqa narsa. X ga 3 tanlasam 3 kvadrat nechchi? 9. Y nimaga teng bo'yapti? Tushundinglarmi yo'q? Raqammi bular ham? Raqam. Xo'p, x ga 4 tanlagan paytimda 4 ning kvadrati nechchi? Y nima bo'lib qoldi? 16. Son bo'lib qoldi y'imiz. Raqam nima edi? 9 gacha bo'lish kerak edi. Endi qolgan 5, 6 olish foydasi bormi? Chunki ularning kvadrati raqamdan chiqib ketib qoladi. 2 xonali bo'lib qoladi. Tushundinglar-ya? Demak, bunaqa sonda nechta bor ekan? 3ta. 11, 24 va 39 ekan. Shularni nima qilib berdiyapti? Qo'shib berdiyapti. Qo'shamiz javobi. Qo'shsam 5, 14 biradildi. Xo'p, 6, 7, 74 ekan. Tushundinglar? Kim tushunmadi unchalik? Aniq yetib bordim. Tushunarli bo'ldi? Yaxshi. Xo'p. Keyingi misolga e'tibor berasizlar. 59. 59'da 1'nin kubi plus 2'nin kubi 3'nin kubi ve hokazo 12'nin kubi yig'indi qaysi sonning kvadratiga teng? Zo'r, lekin zo'r savol. 79, 78, 77 xo'p va hokazo 76. 76 79 gacha bo'lgan sonlarning kvadrati teng demoqchi. Bu nima degan qaranglar. Masalan, 1 ning kubi nechidir? 2 ning kubi nechidir? Hammasini hisoblab chiqqin. Tasavvur qil, masalan, deylik 4900 chiqdi, qo'shib chiqsam. 4900. Bu qaysi sonning kvadrati? 70 ning kvadratimi? 49 ning kvadrati. 7. 4900 esa 70 ni. Ha, demak, qo'shib chiqsang 5000 dan oshiq javob chiqishi aniq ekan, chunki javobda 70 dan katta sonlar. Tushundinglar-ya? Endi buni bitta-bitta hisoblab qo'shib chiqish kerak, kamida bola bilmasa. Bitta-bitta o'tirib, 1 ning kubi 1, 2 ning kubi 8, 3 ning 20, 2 ning 4 64, 1 ning 25. Mana shuni hisoblab chiqish kerak 12 gacha va qo'shish kerak va undan ildiz chiqarib ko'rish kerak. Qaysi javob chiqadi variantda? Bu bitta yo'li, tushundinglar gapim? Ikkinchi yo'li. Qaranglar. Ikkinchi yo'li 1 ning kubi qanday raqam bilan tugaydi? 1 bilan. 2 ning kubi qanaqa raqam bilan tugaydi? 8. 8 lik bilan. 3 kubichi 7 lik, 3 kubi 7 bo'ldi. 4 ning kubi 64, 4 lik. 5 ning kubi oxiri 5 lik aniq. Hammasini oxirgi raqamlar topib chiqiladi va oxirgi raqamlar qo'shib chiqiladi. Qo'shib chiqsam tasavvur qilinglar. Oxiri 6 chiqdi masalan. 16 mi 26 qizi oxiri 6 chiqdi. Oxirgi raqamlarni qo'shsam 6 chiqdi. Tushunyapsizmi gapimga? 6 chiqdi. Variantdagi sonlardan masalan deylik. 79 turibdi javobda. 79 ning oxiri 9 likmi? 9 ning kvadrati nechchi bo'ladi? 80 1 lik. Bizga nechchi kerak edi? Masalan shu o'xshamas ekan keyingi javob. Ma'qulmi? Xo'p. D javobda 76 bor masalan. 76 6 ning kvadrati nechchi? 6 lik. Ma'qulmi? Qolganlar ustini tushmaydi chunki bittasi 8, bittasi 7 oxiri. Ma'qulmi? Chunki variant 66, variant 76, 86 emasdi. 6 likdan bitta, 7 likdan bitta, tushunyapsizlarmi? Tekshirish oson. Shunaqa qilsa bu bitta variant. Endi formulasini qarang. Ketma-ket kubli sonlarni qo'shgan paytda uni nimandir kvadrat shaklida emas, o'zini uni hisoblash yo'li qaranglar. N n plus 1 taqsim 2 ni qo'shdi. Kvadrat shaklida bo'ladi. N nima desa, n oxirgi kubli misolining javobi 12. Tushundinglar-ya?
Qaytaraman. 1 ning kubi, 2 ning kubi, 3 ning kubi necha bo'ladi? Savol bersam sizlarga qaranglar. Qaytaraman. 1 ning kubi, 2 ning kubi, 3 kubi hisoblaydi qancha bo'ladi? Oddiy og'zaki 1. Bu 8 qo'shsa 9. 9 27 ni qo'shamiz. 36 chiqish kerak ekan-a. Shunaqa hisoblamayman degan bola, kubli misolning oxiri necha? 3 likmi? Haligi formulaga qo'ysin, n ga deyapti. N o'rniga 3 qo'ysin. N ga 1 ni qo'shsa necha bo'ladi? 4. Nechiga bo'lsin? Qovusda nimasi bo'ladi deyapti? Kvadrat. 12 ning yarmi. 6 6 kere 2 36. A biz tabiiy qo'ysak necha chiqdi? 40 chiqdimi? 36 chiqdi. Tushunyapsizlarmi? Ishlayapti demoqchiman-da. Endi mana bu endi necha qo'yamiz bu safar biz? 12 mi? 12. Ko'paygan 12 ga 1 ni qo'shsam 13 yarmi 2 kvadrat. 6 6 kere 13 70 8 ning kvadrati bo'lgan ekan aslida bu son. Tushundinglarmi? Ya'ni formula har doim esa kelmaydi. Formula borligini o'quvchi sezmay qolishi mumkin-da. To'g'rimi? O'sha paytda boy aytgandek, kamida kublarni hisob-kitob qilib chiqadi, kamida. Ha? Bu masalan nima qiladi? Oxirgi raqam qilib chiqadi. Oxirgi raqamni topish oson, chunki masalan menga qolsa 11 ning kubini hisoblash qiyin-da masalan menga. 11 ning kubi oxiri 1 bo'lsa aniq deyaman. 12 ning kubini hisoblash qiyin. 12 ning kubidan ko'ra 2 ning kubi deb xayolda o'ylay, 8 lik bo'lsa aniq deyaman. To'g'rimi? 10 ning kubi nechchisi? 1000 degandan ko'ra oxiri 0 deyaman. 9 ning kubi nechchi? 7. Oxiri 9 lik deyaman masalan va hokazo. Tushunyapsizlar misol uchun. Va oxirgi raqamlar qo'shib chiqaman. Ha, bir xil bering. Unda marhamat hisoblab chiqasiz bitta bittalar. Bo'lmasa. Men aytdim 3 xil yo'l beryapman sizlarga. Tabiiy hisoblash yo'lini beryapman. 12 gacha erinmasdan. Ishoninglar, shu fikr kelsa ham katta gap o'quvchiga o'sha payt birdaniga. To'xta. Hisoblab chiqaman bo'ldi buni erinmasdan. Desa katta gap o'sha payt ham. Bir xil ko'rib, voy bu qanaqa savol ekan, o'tib ketishim mumkin keyingisiga, to'g'ri qo'rqib. O'sha payt shu fikr kelsa ham erinmasdan hisoblab chiqadi o'quvchi. Tushundinglar-ya? 12 kubi 58 gacha emas-ku bu, qaranglar. 70 gacha emas, to'g'rimi? Kubi emasmi? 12 tagina-ku. Tushundinglar? Ulardan ham bir 7-8 tasi oson hisob-kitoblar. Qolgani daftar kerak bo'ladi hisob-kitobiga, tushunarli? Bo'ldi. Xo'p, menimcha bo'ladi. Demak, 60 gacha ko'rdik. Demak, darsimni shu yerda yakunlasak bo'ladi. E'tiborli uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.